pul masalasida sportda o'yinlar bormi yo'qmi futbolni deb sportni deb televideniyani deb dori chakar ekan tabetka chakar ekan nasha chekar kan aro icharkan qizlar bilan yurar ekan yutqazdiku jahon chempionati saralash bahslarida ko'pchilik bilmaydi shundan so'rab <laughs> olaman deb javob yozgan epizodlarim bo'lgan ma'murjon uzoqov nomi olib qo'yilgan park haqida bosh vazirimiz abdulla nigmatovich aripov ham shu sohadan balki ularga bu murojaatim yetib borar o'limdan qo'rqdingizmi hayot uchun kurashish jarayonini boshdan o'tkazdim bomdodga turadi завтракga ulgurmay qoladi islomda harom etilgan sport turlarini sharhlashdan qo'rqmaydilarmi shu narsa ichimda olib yurardim mana birinchi marta aytdim yo real yo barsaga o'tadi omada qolmasa kerak vadim abramov intervyu berdida sobiq bosh murabbiy aytdiki sport tv kanali uz reportga taklif bilan chiqqan televideniya bunga tayyor emas hozirgi kunda siz davron fayziyev hech kim bo'lib qolgandek o'zizni his qildingizmi mana shu bo'ladigan bo'lsa futbol e futbolingni ham deydigan odam topiladida de. shunaqa turgan paytingiz paq etib gol o'tkazamiz davron deb o'z ismlarini o'zgartirgan ekanlar nima ularni o'zlarini ismlari o'zlariga yoqmaydimi dedilar shunaqa bo'lganmi ichib chakib futbol o'ynagan holatlarni ham ko'rgan guanjo tibbiyot klinikasi an'anaviy xitoy tibbiyotining samarali usullarini o'zida mujassam etgan guanjo tibbiyot markazida rematizm semizlik vazn yo'qotish nevrologiya buyrak kasalligi oshqozon ichak kasalliklari erkak va ayollardagi kasalliklar jigar kasalliklari bosh aylanish insult gemorroy buqoq quloq tomoq kasalliklari yurak kasalligi teridagi barcha kasalliklar bel va umurtqadagi grijalardan va boshqa ko'plab kasalliklardan qiynalayotgan bemorlarga igna qo'yish bankali massaj mashhur dorivor giyohlardan hamda xitoy an'anaviy tibbiyotining o'ziga xos yo'nalishlar asosida shifo ulashadi davo muolajalari xitoydan tashrif buyurgan tajribali mutaxassislar tarafidan olib boriladi guanjo tibbiyot klinikasi ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va dardingizga shifo toping omin alloh chiroyli gaplarni gapirtirsin bizni qilgan intervyuimizdan suhbatimizdan odamlar hayotdagi asosiy vazifasidan qolmagan holatda bizani tomosha qilishsin va chiroyli natija kutib qolamiz olloh akbar bismillahi rohmani rohim bormi assalomu alaykum cho'tki tv kanalini doimiy kuzatuvchilari biz yakkama yakka loyihasini yana mehmon tanlagan holatda ish boshladik va albatta bugungi mehmonimiz ko'pchilikka ularni tovushlari ovozlari orqali va albatta chehralari orqali ham tanish bo'lishi mumkin futbol sharhlovchi sifatida ko'pchilik ko'z oldiga govdalanadigan inson shaxs <coughs> davron fayziyev assalomu alaykum assalomu alaykum davron avvalo sizga katta rahmat vaqt ajratganingiz uchun bu chiroyli gaplar emas haqiqatdan ham o'ziga xos vazifalaringiz bor majburiyatlaringiz bor ishingiz bor kasb nuqtai nazaridan lekin taklifni rad etmasdan hurmat ko'rsatganingiz uchun kattakon rahmat ko'rsatuvni boshlashdan avval bizni ichki nizomimiz shundan iboratki biz kim bilan suhbat qilishimizdan qat'iy nazar biz bilan kecadigan suhbatni hech bir joy kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi agar shu ma'qul bo'lsa ma'qul ekanligini bildirasiz va suhbatni boshlaymiz endi biz ko'proq jonli efirda ishlaymiz kesib tashlashni xohlagan taqdirda ham ilojimiz yo'q shuning uchun kesmasdan ishlashga o'rganganmiz maul o'zizni va bizni muxlislar bilan ko'rishib olasiz barchaga assalomu alaykum endi boshida to'g'ri aytib o'tdilar ovoz orqali so'nggi yillarda shunaqa bo'lib qoldi bir paytlar haftada bir necha marta boshlovchi sifatida ham efirga chiqardik lekin mana shunday yuzma yuz ko'rishishlarimiz kamayib ketgan shuning uchun sizlar bilan четки tv orqali ko'rishib turganimdan xursandman ho'p davron savollarga o'tar ekanmiz man bir narsani ta'kidlab o'taman alohida siz darajangizda futbolga chuqur bilimiga ega emas inson sifatida va albatta bugun sizni tomosha qilayotgan hamma futbolchilar futbolistlar tomosha qiladi degan fikrda de emasman shuning uchun imkon qadar endi tomoshabinlarimiz tomonidan kelgan savollarni beraman lekin man kamroq futbolga murojaat qilmoqchiman inson uchun o'zi xohlagan o'zi xohlamagan holatda o'ziga xos majburiyatlari bor u bozorga tushib farzandlari uchun kiyim olishi kerak u oilasi uchun ro'zg'or qilishi kerak u ota onasi uchun yaxshiliklar qilishi kerak u o'zi uchun qiladigan ishlari borda bu futboldan umumiy qilib aytganimizda mo'min odam uchun qiladigan vazifalar <laughs> ham borda <laughs> futbolli deb nimalarni topib nimalarni yo'qotgansiz <laughs> balki deb emas aynan o'zimning oldingi mana bu hozirgi deylik mana o'ttiz sakkiz yoshga kirganimdek fikrlashim bilan bundan oldingi savolingizga javob berdim lekin har doim ham unaqa bo'lmagan ba'zida deylik ishni ustun qo'ygan davrlar ham bo'lgan o'shanda o'sha siz aytgandek hayotda balki muhimroq bo'lgan ba'zi yo'nalishlarga kamroq e'tibor ajratgandirman lekin nimadir yo'qotdim deya olmayman futbolni deb sportni deb televideniyani deb yo'qotmaganman sal balki nimagadir kechikkandirman oddiy misol sifatida aytishim mumkin kechroq uylanganman deylik mani pokoleniyam deymizmi hligi avlodim mand teyingi yigitlar hammasi hozirgi kunga kelib o'smir yoshdagi farzandlarga ega mani farzandlarim hali kichkina bir tomondan bir xayolimdan o'tib qo'yadi shu narsa mana shu masalada balki sal e'tiborsizlik qilgandirman ishga berilib ketib turib o'qishni tashlab qo'yganim ham bor gap mana shu narsani mana hozir xayolimga keldi o'smir paytimda televideniyada faoliyat boshlagan bo'lsam universitetni yarim o'qish davri manda televideniyada o'tgan kursdoshlarim qattiq o'qigan paytda man domlalarga tushuntirib ruxsat so'rab borib televideniyda ishimni qilgan davrim bo'l buni plus taraflari ko'p baribir biror bir kasb amaliyotda baribir yaxshiroq o'rganasiz lekin nazariy bilimlar ham baribir kerak ekan baza bazaviy bazavi bilimlar Uh, bu maktabdan boshlab o'sha universitetna hammasini o'zini o'rni uh, bor o'sha universitet darajasiga kelganda uh, bilim olishga nisbatan qiziqishim sal so'ngan negaki tayyor ishim bo'lgan uh, ishim ishim man uchun qiziqarliroq bo'lgan mana shu narsadan lekin ko'p afsuslanaman oh, ho'p uh, davron şeye... o'sha universitetda birga tahsil olgan do'stlari kursdoshlari orasida u agar men ham shu darajada e'tiborli bo'lganimda balkim man ham shunaqa darajada bo'lardim deb havas keladigan de kursdoshlar bormi agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz aviasals xizmatidan foydalaning aviasals yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxdda chiptalarni topishingiz mumkin telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma xilligi bilan tanishib o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping aviasalls tez va arzon sayohat havas keladigan kursdoshlar bormi nufuzga erishgan o'sha paytda o'qib yurgan paytimizda sezardim uh, endi baribir keyinchalik do'stlashganimizdan keyin yaxshi do'stlashib ah, o'qishlarni bitirganimizdan keyin ko'plari aytadiki o'sha davrda sanga sal havas qilardik chunki u payt efirga chiqishni boshlaganman o'sha yangiliklarni olib borardim uh, ham internet yo'q ediyu televideniyada chiqqan odamlarda tanilish imkoniyati ko'proq edi uh, ko'proq tan tezroq tanilish bo'lgan va shu tomonlarimga sal havas qilishgan lekin bugungi kunda man ba'zilariga havas qilaman ularni o'sha egallagan bilimiga ilmiga erishgan natijasi erishgan natijasiga man o'zimni natijamga ham nima deydi haligi noshukurlik qilmaysiz noshukurlik qilmayman xudoga shukur mana shu anaqa darajaga yetkazganiga shukur deymanu balki o'shanda bir qadam orqaga tashlab ish masalasida yaxshilab o'qib olsam bo'lardi deb qo'yaman shu ma... lekin o'qish davrida rostdan ham sal havas qilganmiz hozir havas qilmaysizmi hozir kursdoshlarimgai yaxshi natijaga erishgandir balkim havasm emas xursand misi... bo'laman chunki bizada qiziq holat bor jurnalistika sohasida ikkita ilm dargohi bo'lganda o'sha paytda xalqaro jurnalistika fakulteti va milliy universitetni jurnalistika fakulteti va ikkala tomonda ham o'ziga yarasha bilim berilgan va keyinchalik vaqt o'tgandan keyin bizning avlod o'sha xalqaroda bitirgan jurnalistlar qanaqa natijaga erishyapti qanaqa ijod qilishyapti qanaqa faoliyat olib borishyapti omma e'tiboriga qanaqa tushyapti buni kuzatib borardik plus o'zimizning fakultetni bitirganlar qanaqa natijaga erishgapti qanaqadir raqobat bor edida shu uh, ma'noda bir bir ko'z tashlab turaman balki o'shanda chunki tanlov bo'lganda xalqaroga kirsammikan yoki milliyga kirsammikan degan milliyni tanlaganman ba'zi faktorlar sabab shu uh, ma'noda uh, ba'zida shu xalqaroga kirishim kerak ekan degan hayol o'tib qo'yadi bugungi kundagi yashayotgan jamiyatimizda um, trendlik darajasidan umuman pastga tushmayotgan qaysi mavzu sizni ko'p qiynayapti sport futboldan tashqari yoshlarni sal yengil deylika e'tibori ilm moda bo'lmagandir hech qachon trendga chiqmagandir lekin mana hozir sal mana zakovat degan o'yinlar paydo bo'lib o'zi oldindan bo'lgan lekin re respublika mashtabiga olib chiqilib yoki haligi kitob o'qish bo'yicha anaqalar o'tkazilyapti man shuni oqlayman negaki <coughs> kuchli xalq kuchli millat bo'lish uchun baribir o'qish kerak um, man ijtimoiy işte, tarmoqlar cheklash tarafdori emasman lekin deylik tiktokdagi likillagan videolar moda bo'lishiga qarshiman nu buni cheklash orqali to'xtatish iloji yo'qligini ham bilaman lekin mana shu narsa mani o'ylantiradi man o'zim farzandlarim kelajagi hammani o'ylagan uy holda aytamanki osonlik bilan qanaqadir e'tiborga tushish e, piar trend e, so'zlarini hayotda bir mazmuniga aylantirgan holda hayot kechirish modaga aylangani mani xavotirga soladi endi oxirgi mana ko'pincha man ijtimoiy tarmog'imda ham juda bir berilmayman chunki manga deylik telegram kanalimni o'quvchilari ham hammaligi baribir sport muxlislari ular juda boshqa mavzularga tortgim kelmaydi lekin ba'zi ba'zida e'tibor qaratadigan mavzularimdan biri ekologiya bu ham mani xavotirga soladi chunki o'zbekiston o'sha baribir go'zal tabiat deymiz havosi yaxshi maskan deymizu lekin so'nggi paytlarda bunaqa bo'lmay qoldi eng chang shahar ekanligini biza deylik chet elga borganda his qilyapmiz endi arab davlatlari bunga kirmaydi chunki ular o'zi o'sha cho'l zonasidan shahar qurishyapti deylik shahar bo'lmagan taqdirda ham u yerda chang qum mana shunday muhit lekin bizada unaqa bo'lmagan yashil shahar bo'lgan toshkent to'g'ri uni zamonaviy ko'rinishga keltirish kerak to'xtab qolish kerak emas shahar qurilishi hech qachon to'xtashi kerak emas uni kengaytirish zamonaviy ko'rinishga olib kelish lekin yashil zonalar evaziga emas mana shu masalalar bir bir shunaqa masalalarda o'ylab qolaman hammasi man nima deydi vatanparvarlik ruhidagi gaplar gapirmoqchi emasman lekin man kelajagimni va farzandlarim kelajagini o'zbekistonda ko'rgim keladi va o'zim xohlagan o'zbekistonda yashagim keladi shu ma'noda shu narsalarga ham baribir e'tibor qarataman qaysi g'ashingizga tegdi oxirgi shu piar sifat mana shunaqa tik sifat narsalardan bo'lgan namoyish etilgan narsa ochiqlab ayta olasizmi manaa bu narsa deb balkim o'sha qilgan odam ko'rsa g'alati videolar chiqib qoladi o'zim ko'rgim kelmaydi lekin qaysidir joylardan chiqib keladi ko'rib qolaman misol mana baribir ishim nuqtai nazaridan ijtimoiy tarmoqda faollashdim deylik telegramda instagramda ko'p bo'lgani yo'q lekin faollashdim nisbatan olib qaraganda lekin prinsipial ravishda tiktokda faollashgim kelmayapti man bunga hech qanaqa qarshiligim yo'q yana o'ylashmasin bu anaqa ekan ijtimoiy tarmoq yo'q mayli lekin tiktokda ham kontentni deylik mana o'n yigirma foizi qanaqadir foydali kontent bo'lsa kerak man doim kuzatmayman nimadir qiziq haqiqatdan ham qiziq yumori bor e'tiborni tortib oladigan videolar bo'lsa zo'r kayfiyatni ko'tarish kerak faqat odam jiddiy narsalarni o'ylab yuravermaydi odamni nima deydi ertaga uyalishga majbur qiladigan o'zi ko'rganda yo o'zi ertaga mana shuni yo'qot qanaqa yo'qotsam bo'larkan degan xayolga boradigan narsalar mani g'ashimga tegadi tugma bosish imkoniyati davron fayziyevga berilsa qaysi ijtimoiy tarmoqda mutlaqo delit deganni bosgan bo'lardi manimcha bunga savolga javob berib bo'ldim tiktok faqat tiktok boshqa endi o'sha yerda boshlandida shu narsa shu butun yoshlar nimagadir o'ziga yarashgan yarashmagan Instagramam... <laughs> yarashsa boshqa mana o'zi bo'ladiyu tabiiy odam qanaqadir raqsga tushishga bir rol o'ynashga bir parodiya qilishga ovoz qanaqadir roliklarga ovoz berishga moyilligi bo'ladi endi yuz foiz hamma bitta modaga berilib endi to'g'ri oldin ham bo'lgan misol kiyimda unda bunda modaga berilish o'sha o'zim aytdim baribir to'qsoninchi yillardagi uh, modalarni aytdim har doim bo'lgan lekin masshtabni ko'rib hayron bo'lyapmanda kichkina kichkina mana bu bolalar ham o'sha shu narsaga anaqa q ilm ilm ularga kerak emas bo'ldi kitob kerak emas dars kerak emas telefon bo'lsa bo'ldi endi bu kelajakda nimadir sohani egallash keraku jamiyatda o'rnini topish kerak ho'p mayli uh, ko'ngilochar janr ham kerak hayotimizda endi yuz foiz yoshlar faqat shunga qiziqsa manimcha unchalik to'g'ri emas farzandlaringiz qandoq hali kichkina bittasi endi maktabga chiqqan bittasi hali chaqaloq ho'p maktabga chiqqan bolangizni chegaralaapsizmi telefondan ha endi qiynalyapsiz yo'q nazorat qilaman endi telefonni butunlay anaqa qilolmayman chunki hozir mana maktabda ham kundalik degan dasturlar chiqqan baribir kichkinaligida haligi youtube orqali nima deydi rivojlanishga yordam beradigan roliklar bor ularni ko'rgan <laughs> уже o'rgangan <laughs> tan olaman lekin chegaraliyman diqqat diqqat o'rta osiyoda ilk bor qandli diabet ya'ni saxar kasalligiga qarshi super yangilik alla diabet preparati siz diabetdan azob chekyapsiz sizni oyoqlaringiz og'riyaptimi ko'p chanqab hojatga ko'p qatnayapsiz sizga tabiiy o'simliklardan tayyorlangan alla diabet preparati yordam beradi dorixonalardan so'rang narxi atigi ellik ellik besh ming so'm atrofida ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling va malakali mutaxassislardan bepul maslahat oling ho'p man yana bir holatni esga solmoqchiman shaxsan o'zim ham ishtirokchi bo'ldim menimcha ishtirokchi bo'lmagan davlat ham qolmadi bu holatda ya'ni karantin masalasi bilasizmi davron bu haqiqatni tan olib aytish kerak o'zimiz ham shu ish ichida shu holat ichida bo'ldik haligi ertalab sakkizdan beshgacha taqiq bo'ldiyu o'sha holatlarda yoki mutloq taqiq bo'lgan holatlarda do'konga chiqishga faqat niqob bilan imkoniyat paydo bo'ldi o'sha chiqish jarayonlarida albatta xohlasangiz xohlamaysiz bironta xonadonni oynasiga ko'ziz tushadi yoki <laughs> domlarni oynasiga ko'ziz tushadi man shaxsan ko'zim bilan ko'rganim odamlar <laughs> ollohdan tilanish holatini ko'rdimda <laughs> faqat ibodatda va qilayotgan ishlarimiz qilgan ishlarimiz hech qanaqa ish emas degan ma'noga kelidida hech qanaqa bir himoya qilib qolaolmasligini tushunib eytildida va ming afsuski bugungi kunga kelib yengillik bo'lgandan keyin ozgina o'sha holatlar esdan chiqqanga ham o'xshaydi siz davron fayziyev hech kim bo'lib qolgandek o'zingizni his qildingizmi o'sha holatda man his qil oldim shu narsani chunki futbol sharhlovchisi yoki bo'lmasam youtubeda yoki televideniyada boshlovchilik qiladigan boshlovchi san'atkor xohlagan soha bo'lsin manimcha doktorlardan boshqa hech kim kerak bo'lmadida shunga qanaqa o'tkazdingiz o'sha davrni sizda qanaqa o'tdi demoqchiman to'g'rirog'i man juda yaxshi his qildim boshimdan ham o'tkazdim ichiga ham kirdim u jarayonni ayniqsa o'sha endi bu yil lekin bir narsaga bir narsani e'tirof etish kerak bu yil bilmadim odamlar baribir hamma narsaga ko'nikar ekan h qorong'i xonaga birdan kirib qolsangiz hech narsa ko'rinmaydi lekin besh o'n minutdan keyin hamma detallarni ko'rishni boshlaysizu shunga o'xshab odamlar ham kovidni karantinni hammasini tushunib qolishdi va unaqangi vohma yo'q lekin o'tgan yili mana shunaqa payt juda vohma payt edi o'sha aynan vohma paytda aynan hamma joy yonib turgan paytda men ham kasal bo'lib qoldim ana o'shanda man endi hech kimmasligimni emas biz umuman odamzod hech narsa qo'limizda emasligini his etdim hamma qatori deylik o'sha haligi ekspo markazi anaqalarida yotib hayot uchun kurashish jarayonini boshdan o'tkazdimda endi bu manga katta ibrat bo'ldi o'z ko'zimiz bilan ko'rdik bu kasallikni eng anaqa tomoni juda tez ro'y beradida hammasi normal yurgan odam soppa sogday tuyulgan odam birdaniga yo'q bo'lib ayniqsa o'sha bolnitsada yotganingizda ayniqsa o'sha e, yoningizdagi ko'rib turgan qo'shni anaqada palatadagilarni birdaniga hayoti uzilib qolayotganini ko'rganingizdan keyin sal shokka tushar ekansiz man mm, uchun katta ibrat bo'ldi bu davr o'limdan qo'rqdingizmi albatta nimalarga ulgurmaganligingizdan qo'rqdingiz hech narsaga ulgurmagandek bo'ldim bekor bir hayotim shundoq bekor o'tib ketgandek bir xayoldan o'tdi va rejalar tuzdim xudo xohlasa endi har doim yaxshi niyat qildim baribir hayolingizdan yomon fikrlar o'tadi xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketsam bu ishlarni qilaman mana bu tomonimni yaxshilayman shunaqa rejalar tuzib shunaqa paytlar bo'ldi hozir aytib bergan holatingizda shaxsan o'zim ham ishtirokchi bo'ldim mani ham chetlab o'tmagan bu kasallik <laughs> tuzalib chiqqaningizdan keyin birinchi qilgan yaxshi amalingiz nima bo'ldi yo hech narsa qilmadingizmi hamma tanish bilish qarindosh anaqalar hammaligiga tajribamdan kelib chiqib turib mana shu narsani chetlab o'tish mana shu narsaga duch kelmaslik va uni duch kelgan bo'lsa yengib o'tishga yordam berishga harakat qildim mandan o'tgan hissiyotni aytaman sizgada shunki yashab va davom etayotgan yashovchi inson sifatida nima jabhalada o'limga tayyor emasligingizni his qildingiz umuman tayyor emasligimni his qildim umuman mana o'sha ibodatim to'liqemas edi oilamga yetarlicha mehr bilan e'tibor qilmaganligim yaxshi amal qo'limdan kelsa ham qilmaganligim kam qilganligim desam to'g'riroq bo'ladi asosan shular ndi baribir odam bunaqa payt yaxshilikni o'ylar ekanda yaxshiliklarni o'ylab haligi ba'zi filmlar bor gollivud filmlari deylik qanaqadir kasallikka duchor bo'lgandan keyin unda ma'lum bir vaqt qoladi va u nima qiladi haligi bank o'miradi o'ynab kulib yashaydi qatlagadir boradi orzusini amalga oshiradi unaqa bo'lmaydiku odam bilmadim bizani yoki balki tarbiyamiz yoki dunyoqarashimiz boshqachadir lekin biz umuman boshqacha narsarni o'yladikda siz ham man ham o'ylashimcha farq bo'lmasa kerak deyarli hamma shu yurtdoshlarimiz yaxshilik amallarini o'ylagan ulgurmay qolgan ishlarini o'ylagan o'sha siz aytgandek hop dvron davron fayzliyev sharhlovchi sifatida hozir bu ko'rsatuv efirga ketgandan keyin ham an futbol sharhlovchisi bilan suhbat bo'libdi deb ko'rishadi lekin shu ko'rish jarayonida oldindan uzr so'rayman lekin manga qiziq bo'lganligi uchun hozir savol beraman do'ronni mana shu yoshigacha ham ibodat nima ekanligini din taqvo nima ekanligini tushungandan keyin osha ibodatga kirgan holatdan beri shu davrga qadar va bundan keyin ham u qo'lini duoga ochganda aytilishdan qolib ketmaydigan duo iltijo nima shu joyda aniqlik kiritib o'tishim kerak man o'zim xohlagan darajada hali mukammal emas ana rahmat tan olganingiz uchun baribir duo lekin qalbim shuni istaydi bunaqa gap o'zi yaxshimas va to'g'ri emas deyishadi haligi xudo xohlasa bir kun kelib to'liq qilishga imkon topaman har doim imkon bor lekin bahona bo'lmaydi bahona hozir shu bahonalarim ko'p o'zim shu tomonlama albatta juda to'g'ri man deyolmayman endi duo masalasiga keladigan bo'lsak o'zimga yaqinlarimga hammaga sog'liq tilash aktuallashdi ya'ni oldin balki konkret bir mavzuda duolar ko'p bo'lgan bo'lsa hozirgi kunda salomatlikdan boshlanyaptida uh, hamma duo demak hech qaysi qo'lingizni duoga ochganingizda tushib qolmaydigan iltijo tilanish shu hammaga sog'liq tilash va uh, hozir ham keyin ham shu davom etadi bu kasallik bilan bog'liqmi sizni kasal bo'lganigiz bilan ha u, u bilan ham bog'liq umuman dunyodagi ro'y berayotgan holat bilan bog'liq vaksinalar olib yuribmiz u haqida har xil o'zi fikrlar gapirishadiku odamni shubhalantirib qo'yishadi mana shu ham yomon narsada shubhalantirib qo'yish hamma masalada mutaxassisdan baribir eshitish kerak man ham bir haligi konspirologik g'oyalarga bir qiziqib rostdan ham odamlar nimaga unaqa deyapti bir yaxshilab o'rganib chiqsam o'sha yani, vaksina endi bu dori ximiya baribir kimgadir yoqadi kimgadir yoqmaydi kimgadir nojo'yi ta'sir qiladi kichkina chaqaloqqa ham qilishadi kimdadir isitma chiqadi kimdadir narsa toshadi kimdir nafasi ham qaytib qoladi shunaqa holatlar ham bo'ladi e, bu tanlov lekin hamma narsani o'lchanadiyu foydasi ko'proqmi zarari ko'proqmi foydasi ko'proq tarafini oldim negaki o'sha haligi ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bu vaksina odamni anaqasini gen gen genlarini o'zgartirib yuboradi butunlay harakatsiz holatga kelib qo'yadi degan manbalarni hammasini o'rganib chiqqanimda jiddiy manba yo'q edi bu tomonni manbasi hammasi o'sha tibbiyot sohasini katta katta olimlari shuni o'lchagan holda bu tomonni shuning uchun odamlarni chalg'itish ham yomon narsada kimdir o'sha chalg'ish natijasida kimnidir yo'qotib qo'ygan holatlarni ham ko'rdikda kechikkan hop o'lim yosh vaqt daraja boylik kuchli yana nimalardir tanlab o'tirmaydi albatta agar hozirgi beradigan savolimni tilak sifatida qabul qilmasangiz to'g'ri qabul qilsangiz degan umiddaman chunki man sizni tarmog'ingizni ko'rganimda bu savol berayotganimni sababi o'sha hamma yoqda muhokama bo'lgan internetlarda ham qo'shimcha gaplar bilan muhokama bo'lgan murodxon to'rayev bilan suratingizni ko'rdim o'shani ko'rgandan keyin o'sha holatlarni yoratilish holatlarini ko'rganimdan keyin o'zimga o'zim shunaqa tilak qiladigan bo'lib qoldim ya'ni orzu qiladigan bo'lib qoldim niyat qiladigan o'sha niyatimni savol sifatida sizga nasib qilgan ekan bermoqchiman faqat to'g'ri qabul qilasiz o'zizga qaysi holatda shu vaqt soati kelganda o'limni ravo ko'rasiz ko'nglinizdan o'tkazganmisiz man o'tqazdim sizdan eshitsak bo'ladimi oldin o'ylab olgunimcha ikkita manzil xohladim ikkalasi ham bir biriga qaysidir ma'noda bog'liq yo joynamoz ustida yoki masjidda hmm. endi insonga agar nasib qilsa e, duolarimni so'rayman -e. bularni ichida -e, sal yetish kimga nasib qiladi kimga nasib qilmaydi makka madina ham manzil bo'lishini xohlagan bo'lardim man Ma bundan ortiq narsa tilaolmayman o'zimga ham -e siz ham mana shularni xohlaysiz shuni albatta to'g'ri tushundniz savolimni xafa bo'lmaysiz -sa, ota onangizdan ham uzr so'rab qo'yaman farzandlari chunki ota onangiz ham ko'rishligi mumkin hurmatim cheksiz yana i marta tashakkurimni bildiraman savollarga javob berganingiz uchun va bugungi kundagi faoliyatingizdan nimadir yoki kimdir kechtiraoladimi sizni o'zim qiziqishim so'nsa bu kasbga nisbatan mehrim kamaysa qilmayman o'zimga yoqmaydigan ishni qilmayman man lekin misol uchun ko'pchilik so'raydi mendan mana palon boshlovchilar bunaqa ish qiladi falon boshlovchilar bunaqa ish qiladi san nima qilmaysan bir ishga nisbatan o'zimni qiziqish va mehr bo'lmasa qilmayman shunaqa odatim bor demak kimdir kim yoki nimadir sabab bo'lib bo'lmaydi yo'q majburlab bo'lmaydi lekin ish bilan bog'liq majburiyatlar bor masalan deylik davr dasturida boshlovchi bo'lgan paytimda man bari ekrandagi obrazim shunaqa bo'lganki mani davlat tadbirlariga boshlovchilikka chaqirishadi borardim chunki shu soha endi u paytgi fikrlash ham boshqacha edi ham shu soha odami bo'lgandan keyin shu ishga kirgandan keyin uni har xil tomonlarini ham qabul qilish kerak borardim lekin mazza qilmasdim shu ishdan man o'zi hamma hayron bo'ladi omma oldida uncha o'zimni erkin his qilmayman deylik sahnaga chiqib mani shuncha tajribam bor deb sahnaga chiqib o'zimni juda erkin his qilaolmayman konsert olib borolmaysiz to'y olib borolmaysiz yo'q o'zim bilaman kamchiligimni bolib olmayman emas olib borsam qiynalaman ichimdan bir qiynalib ezilib ketaman kamsitilish ma'nosi bo'ladimi sizga u kamsitilish emas man, kam man, ob, uh, Kams Kams man uh, auditoriya bilan ishlashi bilmayman auditoriyani e'tiborini qozonishni bilmayman и auditoriyani e'tiborini qozonib olganimdan keyin unga e'tibor berolmaslikni uddalay olmayman ushlab turish yo manga tikilib turgan ko'zlarga xuddi haligi hech kim yo'qdek qaraolmayman fikrimni chalg'itadi bo'ladi o'zi sahnada siz bilishingiz kerak buni sahnaga chiqqandan keyin shunchaki rolingizni yoddan aytib berish emasku ular bilan har bitta odamni nigohi bilan siz qanaqadir ishlay olishingiz kerak manda yo'q bu narsa oldin ham aytishardi mana sani hamma tanishlaring bor kino sohasida u sohada bu sohada ho'p o'sha aytaylik to'y sohasida hamkasblaringni to'qson to'qqiz foizi to'yda asosiy daromad manbai to'y shu orqali o'zini to'liq nima deydi anaqasini ta'minlaydi san nima qilmaysan shu ishni chunki misol uchun aktyorlikka umuman man talantim yo'q o'zimni o'zim agar sharhlab o'tirgan rolimni o'ynamasam bitta ikkita shunaqa epizodlar bo'lgan u ham unaqa jiddiy filmlarda emas undan boshqa obrazga olmayman и e, to'ydagidek quyidagidek shou obraziga kirolmayman shou shou dasturlarda man o'zimni yo'qotib qo'yaman tushunarli hozir bir savol tug'ilib qoldi o'zingizni sinab ko'rishga qo'rqmaydigan qaysi sport sohasiga rahbarlik qilgan bo'lardingiz sinab ko'raman qanaqadir nafim teyadi deb ayta olasiz rahbarlik qilolmayman deb o'ylamaymanu lekin xohlamayman qaysi ma'noda m har bitta insonni xarakteri bor o'ziga yarasha imkoniyati bor imkoniyatlarini chegarasi bor man astoydil bir ishga kirishsam uni oxiriga yetkazadigan bir odatim bor lekin u ishga nisbatan mehrim bo'lsa mani rahbarlik qilishga xohishim va mehrim yo'q man ijodkor xarakterli odamman ijodga qiziqaman ijod ijoddan e judayam katta takliflar bo'lgan holatlarda ham ijodni tanlaganman misol uchun televideniya sohasida rahbarlik qilish takliflari bo'lgan yoki siz aytgandek sport federatsiyalarida rahbar lavozimlarida ishlash takliflari bo'lgan rad etganman shu kungacha endi kimdir aytishi mumkin hozir mana futbol assotsiatsiyasida media bo'limi rahbarisanku deyishi mumkin u yerda ham ijodiy ish va ijodiy tomoni shundaki uh, o'tish davri payt borganman o'tish davriki deylik hozirgi uh, kunda matbuot xizmatlari o'zingiz ham yaxshi bilasiz deyarli multimedia studiyasiga aylanib bo'lgan ular video kontent tayyorlashadi ular uh, har qaysi yo'nalishda deylik hattoki ba'zi telekanallarga ham raqobat qiluvchi kontentlar tayyorlashni boshlashgan va bu uh, bu narsani yo'lga qo'yish davrida man ishga bordim manga aytildi shu yangicha uslubda yondashish kerak ishga deyildi man o'zimni ham rejalarim bor edi deyarli qisman ularni mana hozirgi kunga kelib amalga oshirib kelyapmiz ijodiy bo'lgani uchun bu ishga qo'l urdim lekin undan oldin xuddi shu ishxonamda undan teparoq lavozimlar taklifi bo'lgan lekin balki vaqt o'tib ijodda qanaqadir nima deydi qalamim o'tmas bo'lib qolsa yoki fikrlarim keraksiz tomoshabinlarni qiziqtirmay qo'ysa o'zimda kuch va energiya sezmay qolsam yoki bo'ldi endi yoshim katta bo'ldi endi man ham bir o'zimdan keyin nimadir qoldiray ma'noda rahbarlik lavozimiga qiziqib qolmasam shu kecha kunduzda rahbarlikka qiziqish yo'q puldan qo'rqishdan emasmikan pul ham aralashadiyu baribir sport sohasida ham endi bu borada man o'zimga ishonaman shu kungacha misol uchun ustozlarimizni qattiq tayinlab bergan ko'rsatmalaridan chetga chiqmaganmiz deylik o'sha halollik deyiladimi bu masalada xudoga ming qatra shukur xayolim buzilmaydi ham pul man uchun muhimku lekin hamma narsadan ustun emas va pulli taklifni man o'zim bir qanaqadir odamlar orasidagi erishgan obro' e'tiborimga almashmayman bu bo'yicha ishonchim komil pul masalasida sportda o'yinlar bormi yo'qmi albatta futboldan ham kuchli o'yinlar bormi pul masalasida moliyaviy masalada <laughs> albatta <Albette bar. gülüyor> bor uni bilasiz uni endi isboti bilan bilmaymanu lekin kuzatuv jarayonida ko'ramizki baribir o'sha qanaqadir pul nima deydi pullarni o'zlashtirish yoki noto'g'ri joyga yo'naltirish holatlarini e'tibor bersak topsa bo'ladi ho'p oddiyroq qilib ko'cha tilida gapirganimizda agar aynan davron fayziyeyev mana shu deymiz deymizmi shu noto'g'riligini bilsa duhi yetadimi gapirishga gapira oladimi mana bu yerda ketyapti bu noto'g'ri deb ayt oladigan shaxsmi yo'qmi o'zini qanaqa ko'radi agar dalil isbotim bilan bo'lsa agar mandan so'ralsa qo'limda isbotim bo'lsa aytaman jarayonga guvoh bo'lsangiz so'ralmasa ham aytmaysizmi uni endi jarayonga guvohlik qiyin masala chunki unaqa ishlar baribir omma oldida qilinmaydiyu siz eshitasiz kimdandir eshitib qolasiz yoki o'ziz mantiqqa ishga solasiz bunaqa bo'lishi mumkin emas u degan narsani o'zigiz uchun çün, tushunib qo'yasizki yo'q demak noto'g'ri ketyapti bu narsa lekin biror joyga chiqib yoki omma oldida chiqib kameraga qarab yoki, çıkıp, karab, yoki deylik tegishli so'ralgan joylarda aniq mana shu odam shunaqa qiladi deyish uchun isbot bo'lishi kerak to'g'ri bugun futbolimiz u darajada natija bermayotganligiga sabablar har xil muhokamalar bo'ladi ijtimoiy tarmoqqa ko'zim tushib qoladi dori chakar ekan tabiatga chakar ekan nash chakar ekan aro ichar ekan qizlar bilan yurar ekan o'shandan ko'ra trenirovka qilsa bo'lardi degan gaplar ham va aynan moddiy munosabatda ham kattaroq bir o'rnga egami shu natijalar go'zal bo'lmasligiga bu yaxshi savol avvallari kuzatardim bu narsani mana siz aytgandek ba'zi futbolchilar professionali yetishmasdi deylik kun tartibiga rioya qilmaydi biz butun dunyoda tan oladigan messi ronaldular zlatinl bular uh, stabil o'n besh yigirma yillab yuqori nuqtada faoliyat olib borishadi nega chunki kun tartibiga rioya qilishadi o'zini ustida uz, ishlashadi chekinish yo'q ularda shu bitta yo'lni tanladimi chekinish yo'q faqatgina yuqoriga intiladi man kuzatganman oldin bizning futbolchilarda pul tushganda buzilish endi aytishardi bu xalqimizga xos narsa bitta moshinaga ishlab topsa bitta uchastkaga ishlab topsa bitta kvartira olsa to'y qilsa uylansa bola chaqali bo'lsa tashlab qo'yadi hamma narsani bo'ldi mana shu bizani потолок orzularimiz shu deyishadi va qisman kuzatilgan bu ichib chakib futbol o'ynagan holatlarni ham ko'rganman va hayron qolganman unda juda unaqa yaqin emas edim futbolga endi televideniya qanchalik yaqinlashtirishi mumkin bo'lsa shunchalik yaqin edim bu juda yaqin hisoblanmaydi mana hozir futbolni ichidaman bilaman hammasini hozirgi avlod uh, mana yaqindagina eshitgandirsiz vadim abramov intervyu berdida sobiq bosh murabbiy aytdiki to'qson foiz deyarli hamma futbolchilar namoz o'qiydi ro'za tutadi uh, bomdodga turadi завtrаkka ulgurmay qoladi sal rejimi buziladi deb endi u uni dunyoqarashi uni yondashuvidan kelib chiqib shaxsiy fikrini bildirgan albatta bizga bizning dinimizga sal uh, yoqmaydigan gaplar lekin uni qarashi shaxsiy fikri va buni bu tanqidiy yondoshgan lekin qaysidir ma'noda bugungi kundagi terma jamoamizdagi yigitlarni hayot tarzini ochib bergan ular ko'pi shu oilam deydigan ishiga jiddiy yondashadigan shu ibodat qiladigan to'g'ri bolalar hozir man ichiga kirib xursand bo'layotgan tomonim shuki mayli natijalar o'z yo'liga lekin bu bolalar mehnatkash bolalar hammasi mehnati mehnati evaziga pul topyapti va pul topganda ham to'g'ri man tushunaman misol uchun shunaqa uh, sohalar borki uh, balki daromadi katta kattaemasdir jamiyatga uh, foydasi katta ular bilan ko'pincha solishtirishadi misol shifokorlar buncha oladiyu futbolchilar mana buncha oladi deb solishtirishadi endi biz uh, faqat o'zimizni doiramizda emasda sal kengroq qaraydigan bo'lsak bizdan talab qilishadi osiyoda liderlardan biri bo'lish osiyoda liderlar kim yaponiya koreya saudiyaa mana hozir kuchaydi bizni yutdi uh, avstraliya qatar bilan birlashgan arab amirliklari kuchayyapti u yerdagi oyliklar u yerdagi moddiy imkoniyatlar sharoitlar bizniki bilan solishtirganda bizni futbolchilar bizni klublar bizdagi futbolga ajratiladigan mablag' bilan solishtirganda o'ndan biri ham chiqmasa kerak hop man hozir negativ emas ijobiy fikrda yondashaman savolga lekin baribir yonida negativ bor ekan qarang futbolchilarimiz haqida futbolimiz haqida e, yumor ham qilishadi boshqa aytganingiz tanqidli fikrlar bo'ladi lekin bizni futbolchilarmiz bizni fuqaro bo'lgan bizni millatimiz bo'lgan futbolchilar orasida nomi chiqib odamlarga tanilganlar bor odil de, misol uchun shomurodovlar bor hozir o'ylayapmanda demak o'sha şey odilla yoki hozirgi kunda faoliyat yuritayotgan boshqa jamoalarda o'ynayotgan chet elga ketganlar ichida o'ynayotganlarni umumiy tanlovi bo'ladiku baribir futbolga olishda o'shalarni qaysidir hislatiga qaraganlarida xato boshlangandir demakki ya'ni bizni ham futbolchilarimiz qandaydir ijobiy natija ko'rsata oarkanku demak tanlovni o'zida xato bo'lganmikan shunaqa deb o'ylai nima deb fikr bildirasiz bunga yo'q emasku futbolchilarimiz borku nom chiqarib kerak bo'lsa chet el uchun pulini olib o'ynayotganlar bor <Jonas be> demak mana shunaqa tanlov jarayonida absamatni jiyani bo'lganligi uchun emas yoki palonchini pistonchi bo'lgani uchun emas haqiqiy iste'dod egalari tanlansa o'sha işte o'n bitta bolani topish mumkindir butun o'zbekistonni ichida şey, to'g'rimi borib o'sha siz aytayotgan arabistonni yoki bo'lmasam boshqa boshqa osiyoni eng zo'ri bo'lishi uchun manimcha muammo yo'q u <imit> yerda zanjir borda misol uchun birinchi boshlayotganda boshqa murabbiy bilan shug'ullanadi keyin yana boshqa murabbiy qo'liga o'tadi sekin sekin murabbiylar o'zgarib boradi mana shu zanjirda juda muhim narsa har safar insofli professional talabchan va nima deydi ishonch bildiradigan murabbiyning qo'liga tushish mana shu zanjirda qaysidir joyida uzilish bo'lsa keyin futbolchi tiklanishi qiyin bo'ladi bizada de, futbolchilar deylik boshida talantli bo'ladi bizda talantlar ko'p rostdan ham aytganingizdek lekin o'sha professional katta futbolga chiqib borguncha qayerdadir qoqiladi yiqiladi hammasini ham xarakteri deylik buni yengib o'tishga yetarli bo'lmaydi qayerdadir adolatsizlikka ham uchraydi nohaqlikka uchraydi deylik tanish bilishchilik qurboniga aylanadi ana shularni agar yengib o'tsa siz aytgandek o'sha dunyoga chiqishi mumkin mana shu zanjir bittagina borgandagi talantini aniqlash bilan ish bitmaydi bu yerda o'sha igna bilan quduq qazishdek bitta futbolchini yetishtirish murabbiy o'zi tizim ham borku deylik milliy terma jamoa darajasidagi futbolchini bitta dona futbolchini futbol yetishtirib bersa murabbiy qanaqadir e, moddiy rag'batlantiriladi mana shu tizim ishlasa e, talantlar o'zi to'siqlar bo'lishi kerak emas yo'l yo'lakay lekin tan olish kerak e, bizda mana shunday to'siqlar uchrab turadi hozirgi maqsad shu to'siqlarni yo'qotish kimga manfaat bor bu to'siqlardan foydasi manfaat o'sha şey murabbiylarga nima manfaat bor yo'l to'sganda yo'lini to'sish emas deylik o'sha şey baribir bor bu narsa ba'zilar moddiy tomoniga qiziqadi qaysi futbolchini ota onasi e'tibor qaratsa uni qo'shishi mumkin tarkibga unga ko'proq e'tibor qaratishi mumkin yoki bo'lmasa endi asosan shu tanish bilishchilik mana shunday illatlar to'sqinlik qilishi mumkin lekin bir narsani aytib o'taman chiqadigani bari yorib chiqadi nima bo'lganda ham nima bo'lganda ham yorib chiqadi hamma narsani yorib chiqadi bironta bir shu uh, o'yinchi bilan shaxsan tanish bo'lsangiz ham bo'lmasangiz ham o'tirib yurakdan gaplashganmisiz h'm. albatta gaplashganan bironta o'sha futbol o'yinchisi mana shu davlatni imiдji uchun mana shu davlatni obro'si uchun от души o'ynayman hm. shunga kelganman degan maqsadli o'yinchini bilasizmi bilaman kim odil shunaqa edi odil ahmedo maqsadi shu edi hozirgi mana bu biz futbol yulduzi deyotganlarimizni hammasi xarakteri shunaqa misol uchun jaloliddin masharipovda bor shu narsa haligi jamoa uchun yurt uchun deb um, nafaqat o'zi yonidagi sheriklariga ham motivatsiya berib turadida давай давай deb haligi anaqa qilib turadigan yigitlar otabek shukurovda bor mana oxirgi saudiya arabistonida yutqazdiku jahon chempionati saralash bahslarida ko'pchilik bilmaydi haligi o'yin tugab bo'ldi kiyim almashtirish xonasida hamma g'amgin yig'lagan nima qilgan u otabek shukurov butun o'sha uyga yetib borguncha hech kim bilan gaplashmadi o'sha yutqazgan kunimizni kechasigacha yig'ladi hamma bilan anaqa qilib chiqdi gaplashib xatolarni muhokama qilib chiqdi psixologik zarba sifatida qabul qildi bu narsalar ko'pincha kadr ortida qoladi hech kim bilmaydi ham uni o'ylashadiki futbolchilarimiz yutqazishdi bo'ldi ertasiga ketdi haligi klubiga boradi pulini ishlab topadi shu bilan ovunadi deb o'ylashadi ular ham hammasi orzu qiladi bolalikdan shunga intiladi bular mana bir narsa bor ular bilan gaplashib yurib anaqa qilganim uchun emasu o'zim ham mantiqan o'ylab qarayman mana oddiy biza boshqa ishda ishlaydiganlar qachon o'zimizni o'zimiz emas farzandlarimizni kelajagiga poydevor qo'yishni boshlaymiz deyarli bir o'ttiz beshdan uyog'iga sal ishimiz stabillashadi kimdir lavozimga ko'tariladi kimdir biznesni yo'lga qo'yib oladi ungacha qiyin yo'lni bosib o'tadida qirqlarga kirganda sekin sekin bola chaqasi bo'yi yetib qolgandan keyin to'y hashamga unga bunga kelajakka uyga yig'ib sekin hayotni bir ellik oltmishlarga borganda eng o'sha moddiy jihatdan barqaror holatiga ke kelib ana undan keyin sekin pensiya haqida qayg'uradi futbolchilar shu hamma ishni o'ttiz beshgacha qiladi bo'ldi yuzta futbolchidan o'ntasi futbolda keyingi faoliyatini davom ettirishi mumkin chunki deylik bitta jamoada yigirma uchta futbolchi bo'lsa bitta murabbiy bo'ladi o'ziz hisoblab chiqishingiz mumkin hammasidan ham murabbiy chiqmaydi ularni hammasidan ham futbol rahbari chiqmaydi hammasidan ham deylik futboln bizada yo'q bu narsa lekin chet elda bor sharhlovchilar sobiq futbolchilar bo'ladi ko'pincha hammasidan ham sharhlovchi chiqmaydi boshqa bir sohalarni egallashadi lekin u sohalarni egallashi juda qiyin o'ttiz beshdan uyog'iga ko'p narsani boy bergan bo'ladi o'qishga ham hammasi ham jiddiy e'tibor qaratmaydi orasida bor yurgan yo'lda kitob o'qib yuradigan va o'qishga ham jiddiy e'tibor qaratgan lekin de qiyin masalada sportga hayot bag'ishlangandan keyin parallel ravishda <coughs> yana nima bilandir shug'ullanish yana bir kasbni egallash qiyin masala shuning uchun o'ttiz beshga kirgunga qadar mana shu futbolchi nimagaki erishsa erishib qolishi kerak eri. ular jahon chempionatiga chiqsa ular o'zbekiston terma jamoasi uchun natija bersa o'shandagina ularga yevropadan e'tibor tushadi o'shandagina boshqa klublardan taklif tushadi o'shanda ular tarixda qolishadi davlatimiz moddiy jihatdan hamma sharoitini qilib beradi unga erisha olmasa yo'li yo'q bir tomonda vatanparvarlik bir tomonda baribir kelajagi ham turibdida shuning uchun ular qattiq qabul qilishadi bunaqa mag'lubiyatlarni hozir sanab o'tganingizda o'n bittaga yetqazolmaysiz hozirdki ruhda futbolda faoliyat ko'rsatayotgan yigitlarimizni endi man hammasi bilan ham dildan gaplashmaymanda hammasini xarakteri e hozir siz gapirgan insonlaringiz qimmat moshina boya aytganimizdek роскошный uylar ularni o'yinni susaytirishiga sabab bo'laolmaydigan xarakterdagi o'yinchilar aniq o'yiniga bular to'xtab qolmagan bolalarda agar o'sha narsaga e'tibor qaratganda hayotda shomurhodov romaga o'tmasdi chunki deylik o'sha rossiyada de o'ynab yurganini o'zida oilasi uchun ota onasi uchun aka uka hamma yaqin qarindoshlari uchun hamma sharoitni qilib olardi odil shunaqa qilganku odil um, rossiyada o'ynab yurgandayoq butun o'sha oilasiga hammasiga sharoitlar qilib bergan lekin to'xtab qolmagan дальше ketgan is i̇şte ular to'xtamagan yigitlarda u nafaqat endi vatanim uchun deydigan balki o'sha professional karyeram uchun faoliyatim uchun deb harakat qilib yuradigan bolalar hozir bir narsani aytib o'tdingiz o'ttiz beshgacha dediz mirjalil qosimov davri boru nom chiqarganlar o'sha davrda o'n bitta o'ynayotgan yigitlarimizdan birontasi hech narsa qilmasdan o'tib ketgani bo'lmagan bo'lsa kerak lekin bugungi kunga qadar e, futbol masalasida suhbat qilinganda mirjalol aka eslanadi qolgan yigitlar eslanmaydi lekin u ham futbolda gol urgandir qanday natija ko'rsatgandir man nimaga bu narsani aytaman bir kun e, misol tariqasida aytyapman ua bilasiz ana shu odam ko'rsatgan natijasi e'tiborga loyiq lekin e'tibor u darajada emas odamlarni ulug'lashu darajada to'g'ri odamni ulug'lashlik kerak emas deyishadi hozir boshqa lekin umuman e'tiborsiz qolib ketganlar bor o'sha mirjalil qosimov davridagi futbolchilarimiz bo'lganda hattoki nomini ismini eslamaymiz mana shu bo'ladigan bo'lsa e futbolingni ham deydigan odam topiladida futbolistlar ichida ham bugun faqat odillik aytyapmiz yoki boshqa yoki odillar qatorida safida o'ynagan yigitlarimiz qani hozir ular nima qiladi kelajakda mana shu narsani hozir sizga aytib aytayotgandimki ko'pi kelajakda joyini topa olmaydi o'rnini topa olmaydi misol haligi sovet davrida o'zbek futboli tarixidagi eng yorqin yulduz bo'lgan futbolchilar deylik kоsмитский futbolchilar ham Uh, futbolchilik davrida yulduz bo'lganda haqiqiy yulduz bo'lgan stadionlar to'lib ko'rgansizku haligi paxtakor stadioniga muxlislar sig'may ketgan o'sha narsani boshidan o'tkazgan futbolchilar tugatgandan keyin bo'ldi hech kimga kerak bo'lmay qolgan va uh, psixologik jihatdan o'zini yeb juda erta o'tib ketishgan ular qaysidiri uh, aniq bilmaymanu qaysidiri ichkilikka berilib qaysidir biri o'sha ruhiy qiyinchiliklarga duch kelib shuning uchun futbolchining futbolchilikdan keyingi davri bu oson davr emas yevropalik ko'p yulduzlar shu mm, sababli ham futbolchilik davridayoq qanaqadir o'ziga brend yaratib oladida endi har doim messi ronaldo ronaldoqi misol keltiramizu uh, ulardan tashqari ham kimdir hobbisidan kelib chiqib o'ziga restoran ochib qo'yadi shifoxona ochib qo'yadi shunaqa qilib hatto bizda ham futbolchilar bor o'sha eng gullagan paytida faqat pulni sarflab haligi anaqa qilmasdan kelajagi uchun poydevor qilib ketganlar bor agar o'sha narsani oldindan o'ylamasa bu uning xatosi bu ya'ni futbolchilik davri tugagandan keyin faoliyatini tugatgandan keyin o'zidan boshqa kim u uchun mas'ul bo'lishi kerak unaqa narsa yo'qda futbolchilikni tugatgandan keyin ham deylik o'sha o'ynagan klubi uni boqishi kerak degan narsa yo'q hamma o'zi tortadi aravasini u e, darajada hayotni tiki yborish kerak emas albatta ho'p qarang xuddi shu savolni sharhlovchilikka ko'chiramiz sizlar sizava nihoyat o'tdik bizni sohaga shu sohaki imom e, imomxo'jayev qanaqa darajada uni radioda ovozini eshitsa ham shu odamligi bilinganda yani, bugun siz xayrli aka egallab oldinglarda odamyo'q endi jarayon bu kelajak kelaveradi kelaveradi bir kun sizlar ham ularni o'rniga yoniga borasizlarda ya'ni ularni qatoriga o't yana boshqa sharhlovchilar chiqadi keladi qanchalik to'g'ri unutilish sharhlovchilik sal farq qiladi lekin sharhlovchilik farq qiladi eng gullagan paytingizda ham sharlovchilikda boyib ketmaysiz pikka chiqqan paytingizda hamma sizni eng zo'ri <laughs> shu degan paytda ham siz kelajagingizni emas bugungi kuningizni ham ta'minlab bera berolmaydigan bo'lishingiz mumkin bu farq qiladi bir biridan shuning uchun dunyo <laughs> amaliyotida o'zbekistonda ham biz har doim misol sifatida oladigan rossiyada ham sharlovchilar <laughs> kattagina yoshgacha ishlab yurishadi toki o'zida shunga moyillik bo'lsa qiziqish bo'lsa hamma yaxshi ko'radigan rossiyalik sharhlovchilar o'sha maslachenkalar toki o'lgunicha sharlovchilik qilgani kasbimiz shundan iboratki yosh tanlamaydi qaytangi yosh katta bo'lgani sari sharhlovchining darajasi oshib boradio'zi o'zi intilsa shunga agar to'xtab qolmasa qotib qolishi ham mumkin bitta o'sha tanlagan anaqasida yo'nalishida qotib qolishi ham mumkin o'sishi ham mumkin o'sa toki o'sha nechiga kirsa shuncha ishlashi mumkin endi axbor aka bu alohida mavzu axbor akam ancha yoshlari katta bo'lguncha efirda ishlaganlar ular biz uchun baribir o'rnak o'zbekistonda sharhlovchi borki ishlaganmi ishlamaganmi axbor aka masalan man to'g'ridan to'g'ri axbor akani qo'lida ishlamaganman to'g'ridan to'g'ri yonlarida o'tirib futbol shahlamaganman afsuski bizani avlodlarimiz sal kesishmay qolgan ya'ni man endi boshlagan paytimda ular radioga o'tib ketganlar har ko'rganda bir nima olishga harakat qilgan paytimizda faqatgina o'sha suhbatdan nimadir olardik ish jarayonidan emas lekin man ustoz deb bilaman hamma joyda qayerda bo'lsa ham o'zimni haligi ijtimoiy tarmoqlarim bo'ladimi qayerda bo'lsa man ustozim deb olib chiqaman ahbor akani negaki ular birinchi bo'lganlar o'zbek shahlovchisi sifatida birinchi bo'lganlar shu sohani bizaga yurg'izib berganlar chunki man tasavvur qilaman hozirgi kunda mana o'zimni boshimdan o'tadi man ish jarayonimda endi bilmadim buni gapirish qanchalik to'g'ri noto'g'ri nimadir yangi narsa olib kirishga har doim harakat qilganman to'xtab qolgim kelmasdi masalan yangicha uslub yangicha so'zlar terminlar yangicha tempda sharhlash boshqacharoq tempda sharhlash har doim nimadir eksperimentlar qilib ko'raman lekin haligi muxlisga juda haligi g'ashiga tegadigan darajada birdaniga olib kirmayman u narsani sekin sekin deylik bitta g'oyam bo'lsa mana mana shu narsani efirga olib chiqishim kerak degan g'oyam bo'lsa uch to'rt oy sekin bitta boshlab olib orada yana bitta qaysidir joyda aytib ketib qaysidir joyda qo'llab ko'rib shunaqa uslublarni uh, ba'zida bir yillab vaqt ketadi olib ah, kirishimga sharhga axbor aka noldan boshlaganlarda shuning uchun man uh, aytishim mumkinki o'zbek <coughs> sharhlovchiligining otasi ahbor imomxo'jayev kirdingiz xonaga sharhlash uchun futbol boshlanishi kerak zo'r kayfiyat o'tirdi sharhlovni boshladi o'n besh minutdan keyin afsuslanyapsiz sharhlagiz ham kelmayapti shunaqa o'yin bo'lganmi bo'lgan albatta ko'p bo'ladi ko'p ko'p bo'ladi <laughs> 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 masalan terma jamoamiz o'yiniga boshqacha tayyorlanasiz terma jamoa o'yinini sharhlaganda siz haligi neytrallik o'rtani saqlash u tomon muxlislarni ham bu tomon muxlislarni ham o'ylash degan narsani shundoy chetga solib qo'yasizda fanat bo'lib sharhlaysiz haligi nima gapirsangiz gapirasiz qo'pol qilib aytganda yeb ketadi bu efirni yeb ketadi terma jamoa o'ynaganda lekin shunaqa nastroy bilan bayramona nastroy bilan kirasiz emotsiyamni chiqaraman deb kirasiz terma jamoamiz hamma yutuq taraflarini aytasiz bugun yutamiz albatta ishonasiz ishonasizda o'zingiz ham efir orqali negativ bilan boshlamaysizku shunaqa deb turgan paytingiz paq etib gol o'tkazamiz u hamma nastroylaringiz rejangiz tayyorlab qo'ygan iboralaringiz hamma narsa teskarisiga ketadi keyin boshlaysiz bu yerda xato qildi u yerda xato qildi butun sharh ssenariyiniz teskarisiga qarab ketib qoladi sharhlagingiz kelmay qoladi sharlagiz kelmay qoladi qachon ikkinchisini o'tqazsa ketidan uchinchisini o'tqazsajam bo'lib qolasizde shunga ham zo'r terma jamoa o'yinini sharhlasangiz yayrab sharhlaysiz ham minus tomoni yutqazishni boshlasa umuman gap ham topa olmay qolasiz siz aybdorlardan bittasi bo'lib qolasiz yoqmaydigan o'zi yutqazib turibdi mana gapirayotgan gapini qaradigan muxlislar soni keskin oshib ketadi sharhlovchi ham aybdorlardan bittasiga aylanadi ho'p qarang siz sharhlab bo'ldingiz u yozib olindi bo'ldi kayfiyatingiz nima bo'lsa bu bo'ldi o'sha yerda yaxshi bo'lsa yani. ham keyin ko'rganingizda hozirgi aytgan gapingiz yemagani bo'lganmi sharlagani yediran man degan o'ziizi bo'lganmi bo'ladi ko'p bo'ladi ham ko'p bo'ladi u o'yinga bog'liqmi yedir o'yinga qisman uh, bog'liq baribir biz ikkinchi halgi ikkinchi plandagi aktyormizda asosiy planda baribir futbol biza yordam beramiz u futbolni qiziqarli o'tishi o'tmasligiga asosiy vazifamiz xalaqit bermaslik olmagan joylarimni o'zim bilaman lekin yoki bo'ladi jonli efirda ba'zida qaysidir o'xshatishlar qaysidir fikr mulohazalar muxlislar tomonidan qabul qilinmaydi noto'g'ri yani, gap elementar xatolar ko'p bo'ladi haligi yani, futbolchini adashtirib yuborish qaysidir natijani ikkiyu bir emas uchu ikki deb qo'yish yoki qaysidir futbolchini familiyasini noto'g'ri aytish bu mayda xatolarda misol uchun sharh şarx, sharhda shaxsiy fikr mulohazalaringizni bildirasiz uni muxlis qabul qilaolmasligi mumkin ana o'sha yemagani bo'ladi siz sharhlagan futbol natijasi futbol bo'ldi chiroyli o'yin bo'lmadi yoki bo'lmasam xato qilindi yutqazildi va sizni haqoratlangan holatingiz bo'lganmi sizni ham ayblagan muxlislar ko'chada eng ko'p tanqid qilinadigan sohalardan bittasida futbol shahlovchiligi bizaga boshida ustozlarimiz rahmatli davlat aka turdaliyev boshida aytganlar san xaraktering sal og'irroq gap ko'tara olmaysan xafa bo'lib qolasan yo jahling chiqib ketadi bu xaraktering bilan qiyin bo'ladi yo o'zingni o'zing bir tarbiyala yo' bilmadim endi qanaqa ishlaysan buo sal undoq hazil aralash nima qilardilarda salga nima qilib ketasan ular psixolog edilarki hammaga individual yondashardilarda o'shanga hamma davlat akani boshqacha yaxshi ko'radi haligi shogirdlar orasida har xil odamlar borda hammaligi davlat akani yaxshi ko'rishadi chunki hammaga individual anaqasini topgan yo'lini qalbiga yo'l topgan bo'lardilar shunga o'xshab manga ham aytardilar misol uchun sani tanqid sani boshqacharoq tanqid qilaman deylik xayrilani boshqacharoq tanqid qilaman san o'sha ko'tara olmasligingni bilgan holda gapiraman derdilar o'shanga man ham bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda man endi faoliyatimni boshlaganimda ijtimoiy tarmoqga yaqin bo'lmaganman ancha vaqtgacha instagramim ham bo'lmagan hech narsam bo'lmagan negaki bilardimda baribir fikrlar keladi har xil narsalar kayfiyatga ta'sir qilishi mumkin ayniqsa efirdan oldin misol alisherni chaqirganman sharhga o'zim keling sizni bor anaqa deb chaqirganmanda lekin u efir payt jonli mana anons qo'yib qo'yadida instagramiga bugun man falonchi o'yinni sharhlayman deb qo'yadida keyin o'sha postini tagidagi kommentlarni sharh payt bundoq qarab o'tiradi bo'ldi u kimdir so'kadida baribir ming zo'r sharhlaganingizni ham jamoasi yutqazayotgan bo'lsa so'kib qoladi ana undan kayfiyati tushib al ketadida alisherni mana bu bitta misol o'zimiz ham shunaqa yo'lni bosib o'tganmiz lekin hozirgi kunga kelib manda immunitet bor <laughs> ancha faqat bitta o'sha haqoratsiz <laughs> tanqid qilinsa misol uchun mana bu yerda xato qildingiz sizni sharhingizda oxirgi payt temp tushib ketyapti ovozingiz yaxshi chiqmayapti yoki <laughs> shunaqa deb ham deyishadi to'rttasi <laughs> muncha baqirasiz deydi ikkitasi nimaga past gapirasiz deydi bilmaysiz qaysi bir <laughs> ijtimoiy tarmoqga murojaat ha yo'q man ko'chada ko'chadami ko'chada yuzma yuz uncha muncha anaqa qilishmaydi lekin ikkita uchta epizodlar bo'lgan um, sal qizishib ketib nima um, konflиktga kirganmizu yu. lekin yuzma yuz hattoki sh internetda haqorat qilib o'zimni ham kayfiyatim bo'lmay um, shundan so'rab olaman deb javob yozgan epizodlarim bo'lgan hayotda ko'rishgandan -kuz keyin boshqacha muomalada baribir ko'z ko'zga tushganda o'zgarib qolar ekan odam nimaga unaqa yozding desa endi o'sha payt emotsiyada edim o'sha payt man anaqa sal qizishib ketdim deb ko'plari sal orqaga chekinadi lein o'ylab yozinglar sizlar ham kommentariyaga qizishib ketmanglar deymiz sv kanali yakkama ikki loyihasi va albatta suhbatdoshimiz sharhlovchi jurnalist davron fayziyev homiylarimizni ta'kidlab o'tamiz mashhur o'quv markazi o'ttiz xildan ortiq uslublarni o'rgatish bo'yicha o'quv markazi va albatta ali diabet сахarый диабет kasalliklar uchun munosib dori vosita shahar aptekalarida ellik ellik besh ming so'm turadi ho'p uchastkada turasizmi domdami domda domda ho'p man bir san'atkorni misol qilib aytaman xalq artistiani aytib bergan narsasi uydan ishga chiqib ketayotgan paytda adasi mana bu musorni olib keting desa man xalq artistiman siz televizorda xalq artistisiz siz konsertda xalq artistisiz uyda falonchisiz ersiz degande mani man o'zimda ham shu faoliyat bo'lganda faoliyatim davomida uch to'rt marta televizorga ikki uch marta radioga chiqqandan keyin uch to'rta odam qarsak chiladiyu odam sa sal, sal adashib ha man уже kimdir bo'lib qoldim yo'q ota onam uchun e, oilam uchun e, man farzand turmush o'rtog'imiz e, ya'niki uyda ketmon chopishimiz mumkin yo biron bir faoliyat qilishimiz mumkin oilangiz haqida gaplashmoqchimanda e, davron fayziyev oilada ham davron fayziyevmi sharhlovchimi yo qaysi obrazda gavdalanadi va ota onasini davronga munosabatlari oilada ham deyarli shunaqaman endi baribir o'zimizga yarasha nimalarimiz bo'ladi ochilmagan xarakterlarimiz chunki omma oldida man o'zi ko'p ham ochilmayman misol hmm, uchun intervyularga ham unaqa uh, maqsad qo'yib bormaymanu lekin tuga bo'lgandan keyin ochilmadim degan xayol bilan ketaman deyarli yuz foiz intervyular shunaqa bo'lgan shaxs sifatida kasb egasi sifatida sharhlovchi sifatida hamma ma'lumotni aytishim mumkin lekin shaxs sifatida ochilmayman uyda shaxs sifatida ochilmay ilojingiz yo'q siz aytayotgan o'sha uydagi haligi nimalarda ham o'zini bu yoqdagi media obrazini ishga solish masalasi ma'lum bir payt o'sha aytdimu haligi hali ijtimoiy tarmoqlar rivojlanmagan televideniya orqali ko'pincha odamlar tanilgan paytda manda shunaqa davr bo'lgan yoshlar kanalida o'sha um, davr informatsion dastur asosiy boshlovchilardan biri sifatida ishlardim o'shanda e'tibor kuchaygan anchagina o'zim ham sezardim atrofdagilar o'sha qo'ni qo'shni hamma anaqa qilgan uh, tanilish keskin oshib ketgan o'sha paytda qanaqadir o'shanda aytishadi ko'proq oshna oshu sal o'zgarish sezilyapti deyishardi zi u uz, odam o'ziga bilinmaydiu y nima qayerda nima dedim deb yuraverasizku lekin shunaqa sal bo'lgan deyishadi hozirgi kunda unaqa narsa yo'q chunki aytyopman efirdan man maksimal darajada uzoqlashdim bu o'zimni xohishim tanlovim mani hayotimda shunaqa tanlovli paytlar bo'lganki yo boshlovchilik yo bu yo e ijtimoiy siyosiy ko'rsatuvlar bo'yicha ketasan yo sport bo'yicha u заа bo'ladi u boshqacha -ja. уже spesifikasi man bu tomonni tanlaganman nimagaki ijodiy erkinlik bor baribir sport jurnalistikasida <coughs> ijodiy erkinlik qanaqadir bir o'zingizni shaxsiy fikrlaringiz tahlillarigiz o'zigizni yondashuvingiz uslubingizni ko'rsata oladigan yo'nalish bu sport jurnalistikasi dastlabki o'sha televideniyada e, egallagan yo'nalishim boshlovchilik informatsion dastur boshlovchilik u yerda baribir o'ziga yarasha qonun qoidasi qoliplari bor ulardan chiqa olmaysiz buning ustiga siyosiy anaqada yo'nalishda xabarlarni o'qiydigan bo'lsangiz tabiiyki bitta yo'nalish tanlaysiz lekin uni ham professionallari bor uni ham bir o'sha sohani ham zo'r e, egallagan holda yuqori natija qayd etish mumkin bir jamiyatga foyda keltirish mumkin lekin man sal erkinlikni yaxshi ko'radigan odam sifatida bu yoq sportni tanlaganman va bu tanlovimda tabiiyki efirga chiqish doimiy haligi kadrda bo'lish voz kechganman man uchun bu muammo emas shuning uchun man efirda ishlashim sal bo'lsa ham qayerdadir kimdir yo futbol muxlislari tanib qolishiga chuqur qaramayman o'zi hayotda ham bir nima desa bo'ladi unaqa aktiv juda ochiq inson bo'lmaganim uchun o'zi tabiiy ravishda tinchroq ommadan uzoqroq holatlarda bo'lishni yaxshi ko'raman hop ota ona munosabatlari uh, endi munosabat farzandda ular unaqa endi onamlar chuqurroq qabul qiladilar bu narsani ya'ni uh, efirga chiqishlarim uh, televizorda chiqishim ularga boshqacharoq ta'sir qiladi ular uh, ularni munosabati o'zgarib qoladida qanaqadir haligi bir juda anaqa qanaqa desam bo'ladi alii yoqadi ulug'laboadilarda keyin man aytaman e unaqa qilmang o'sha o'sha oddiy nima desam yo'q deb ko'pincha qarindoshlarga yo tanishlariga unaqa qilibdi bunaqa qilibdi mana bunaqa sovrin olibdi yo mana bunaqa joyga bordi deb anaqa qilib ta'sirlanib ketadilar o'sha o'sha tomonlama sal oddiy munosabatlardan farq qilishi mumkin kasbimga nisbatan duoni farzandlari katta bo'lsa ularni yutuqqa erishgandi qanaqa xursand bo'lishini o'shanda tushunadi to'g'rimigapiiza to'g'ri kasb nuqtai nazaridan nima kasbda ota onangiz Uh, otam uh, musiqa o'qituvchisi bo'lganlar klassik instrumentlar bo'yicha onamlar shifokor kardiolog haligacha -e ishlaydilar tushunarli bolalik davri davronni qanaqa o'tgan nimalarga zoriqqan <laughs> nimalardan to'kkis katta bo'lgan nima bolalikda o'tgan narsa yoki qaysidir voqea sabab bo'lgan sportga qiziqishiga va oilada umuman oilaviy aytganda oddiy o'zbek tilida aytganda boy hayotda yashaganmi do'gron bolaligida e'tibor mehr bo'yicha boy sharoitda yashaganman lekin moddiy emas moddiy o'rta hol endi o'zingiz o'ylang o'qituvchi bilan shifokor buning ustiga sovet paytida bolaligim o'tgan endi qanaqa eng o'sha kichik davrimni aytadigan bo'lsak unaqa endi hammada bir xil bo'lardiku sharoit xuddi hamma el qatori <laughs> sharoitda katta bo'lganmiz juda bir <laughs> erkalab uorishmagan <laughs> uchinchi farzand lekin o'zimni dunyoyim bo'lgan deyishadi bolalikda o'zimni dunyoyim bo'lgan oshu bekinib olib kechasi bilan kitob o'qish yoki bo'lmasa bekitib hammadan nimagadir o'shanda ham o'zimni olib qochardimda hammadan bekitib turib hikoyalar yozib qo'yardim mana shunaqa qilib ijodga qiziqish boshlangan o'zi onamlar topib olardilar yoki miniatyuraga o'xshab illyustratsiyaian daftarni bir betida hikoyani yozardim yo ertak yozardim narigi betida esa o'shani ilyustratsiyasini chizib chiqardim har betida shunaqa o'sha o'sha narsalarni topib olib o'qituvchimga olib borib ko'rsatib nima qilganlarida rosa jahlim chiqib hech kimga ko'rsat nimaga yozdingmi nimaga derdilar bilmayman shu ijodga qiziqishim bo'lgan bolalikdan lekin ma'lum bir payt o'tgandan keyin haligi beshinchi oltinchi sinfdan keyin o'g'il bolalarda sal o'zgarishlar boshlanadiyu haligi o'qishga juda berilgan bolalar nimaroq hisoblanadi haligi unaqa krutoy hisoblanmaydi darsdan qochadiganlar krutoy hisoblanadi o'sha davr bo'lgan to'qsoninchi yillar bo'lgan bizani sh otasini bolasi deyishgan o'smirlikka uh, yaqinlashgan paytim to'qsoninchi yillarga to'g'ri kelgin to'qsoninchi yillarda o'zingiz bilasiz nimalar moda bo'lgan ko'chada yurish to'polon qilish xuddi shunaqa narsalar moda bo'lgan o'shanaqa paytda sal pasayish bo'lgan manda o'sha ikkita uchta to'polonchiroq ishkalchiroq sinfdoshlarim bor edi hali ham bor hali ham ularga yetaman san mani aytgansan deb beshga o'qiydigan bolani shundoq darsdan olib chiqib basseynga o'tga betga kinoga haligi mustaqillik fontanida cho'milishga mana shunaqa joylarga olib borib yoki parkdagi uh, ko'llarga cho'milishga olib borib har kuni darsdan qochadigan bo'lib uh, bir umr darsda maqtov e, majlisda maqtov eshitib kelgan onamlar faqat замечание eshitib keladigan bo'ldilar baholarim pasayib ketdi <clears throat> tabiiyki uyda ertak yozish butunlay yig'ishtirildi ko'chalash ko'chalasha umuman boshqa odamga aylanib qolganmanda o'sha o'rtoqlarni ta'sirida endi toki bitirgunimcha deyarli shunaqa bo'lgan lekin oxirida bizada maktabimizda yetmishinchi maktabda o'qiganman yunusobod tumanida bizada o'sha sal faolroq o'quvchilarni ajratib olib turib bitta alohida sinf qilishgan o'sha omadi bo'lib qolib o'sha sinfga o'tqizishgandan keyin sal yana o'zimni qo'lga olib olganman lekin ijoddan butunlay asar ham qolmagan boshqa qiziqishlar paydo bo'lgan sal nomiga endi darslarga ham qiziqib an nima qilib baholar ham yaxshi tomonga o'zgarishni boshlagan paytda xarakter lekin o'sha kam gapiroq jimjit yuradigan bola sifatida shakllanib bo'lgan edi hayotda hech kim o'sha paytda o'ylamagan man jurnalist boshlovchi тем более sharhlovchi omma oldida chiqish qiladigan chunki kvnlar bo'lardi teatrlar qo'yishardi spektakllar qo'yishardi man qatnashmasdim e, man o'ynamayman unaqa rollarni berdim qatnashmadim o'zimni olib qochardim lekin aynan man negadir boshqalar boshqa hech kim ijodiy sohani egallamagan man qiziqib ketdim bunga futbol sabab bo'lgan boks sabab bo'lgan sportga qiziqishim sabab bo'lgan chunki parallel ravishda bu narsani to'xtatmaganman qiziqishimni a kechasi bilan futbol ko'rib chiqardim internet yo'q edi har hafta bir to'rtta beshta gazeta bo'lardi o'zbekiston futboli sport interfutbol keyinroq paydo bo'lgan har bitta gazetani olib sarlavhasidan boshlab oxirida haligi redaksiya mualliflarigacha o'qib chiqardim yig'ib yurardim kattagina kolleksiyam bo'laredi mana shu narsa manga baza bo'lgan bilimlar bazasi bo'lib turib o'sha şey, televideniyaga borganimda sharhlovchilarni televizor orqali kuzatib havas qilib yurganimda televideniyaga borganimda o'sha davlat aka birinchi ko'rgan odamim davlat aka bo'lgan rahmatli yo yaxshi bazag bor ekan ko'p narsani bilar bilarekansan lekin ancha o'rganib yurishing kerak deganlar bir yil o'rganib yurganman shu bilan faoliyatim boshlangan ho'p siz bilan o'sha maktab davrida bolalik davrida o'smirlik davrida birga ishtirok etib katta bo'lgan bugun hayot uchun hech qanday o'ringa ega emas hech qanday kasbi ham yo'q bolalar yo'q emasdir qo'sni qo'shnidanmi boshqadanmi qaysi xatolari evaziga bu shu ahvolga tushgan deb hisoblashalarni yo'q juda o'rni yo'li yo'q lekin hammasini bir ishi bor bugun sharoit har xil ho'p sharoit haqida emas bugun jamiyatda o'ttiz sakkiz yoshga kirgan qirq yoshga kirgan o'ttiz beshdan oshgan hech qanday o'rni yo'q ya'ni qaysi ma'noda o'rni yo'q o'zini qaysidir qilgan xatolari uchundir balkim er ir bo'lib erlik o'rnida ota bo'lib otalik o'rnida kasbiy nuqtai nazardan ham hech qunaqa ish faoliyati yo'q odamlar bor yo'q emas o'shalarni yu qaysi xatolar evaziga shunaqa bo'lgan deb o'ylaysiz ya'ni nima demoqchimanki bugun yashab o'tgan odam sifatida fikr bildirishingiz mumkin bugun o'sha yomon tarafga salbiy tarafga qadam qo'yib qo'yayotgan qoy, yoshlar uchun nima deya olasiz oha mani ham bir <laughs> aynigan paytlarim keyin aytdimu baribir qo'lga olib oldim o'zimni bari baribir nimadirlar turtki bo'lib uydagilar motivatsiya berib institutga kirishing kerak anaqa qilishing kerak nimagadir erishishing kerak mana biza ham chunki ular um, um, ota onam kechroq um, tug'ilganmanda ota onamn yoshligi katta bizani yoshimiz katta san nimadir qilishing kerak degan so'zlar bilan sekin sekin baribir anaqa qilishgan bir <laughs> xillar <laughs> lekin o'sha to'qsoninchi yillarda qolib ketgan yoki bo'lmasa o'zini qo'lga ololmagan endi bitta sho'xli davri bo'ladi baribir o'g'il bolada bo'ladi bundan o'tmaslikni iloji yo'q o'sha maktab sinovi desak ham bo'ladida buni maktabda sal bitta sinovdan o'tib oladi o'sha paytda sal o'zini qo'lga olish kerak sal mana shu o'smirlikga yetganda hayotda bir necha yo'nalishlar <laughs> ochiladi o'sha payt baribir bitta yo'nalishn tanlagandankeyin ikkincsisa qayta olmasligi ham mumkin umuman boshqa yo'nalishda ketib qolishi mumkin mana shu qayta qayta olmaydigan darajagacha ketib qolish kerak emas o'sha sinovli payt kelganda ya'ni tanlov payti kelganda ilmni tanlash kerak bu farqi yo'q siz juda bir a'lochi -ke, juda kelajakda -ke potensializ professor bo'lish darajasiga yetmasligi mumkin lekin baribir har bitta kasbni bazasi sifatida o'sha boshlang'ich ta'lim turadi agar shu yoshdagi tomoshabinlarga murojaat qiladigan bo'lsak baribir o'qish kerak bu yog'iga qaysi kasbni tanlaysiz o'zingizga bog'liq lekin o'qish faqatgina foyda keltiradi ho'p davron fayziyevni kimdir <laughs> kuzatib yurgan bo'lsa tug'ilganda roddomdan chiqqandan boshlab faqat yolg'on qo'shmasdan rus rusro ayting o'ylab ko'rishingizga ham imkoniyat beramiz esinizdami yoshligimizda <laughs> estalik yoki kundalik daftari bo'lardi. kimdir shohruxxonni kimdir yana futbolchi bo'lsa futbolni qo'yib turib o'sha daftari bo'lardi. sizni umumiy daftaringizni yozuvchi inson yozib borib mana shu xos bilan suhbat qilganimizga qadar yetib keldi bugun ochdi uni mana qaysi qilgan gunoh qaysi qilgan xatolaringizni o'chirib tashlagan bo'lardiniz uyeda shu maktabdan keyingi davr degan bo'lardim maktabdan keyingi bir to'rt besh yil o'chirasiz u davrni butunlay emas gunohlarini bittasini ham aytolmaysizmi qilgan xatoyingizni toki kimgadir foyda yeish uchun ho'p aytsa bo'ladiganini ayting shu man uh, hamma qatori um, bo'lar bo'lmas narsalarga qiziqqanmanda haligi oshna og'aynichilikni chegaradan chiqqan turlari bo'ladiyu ko'chada de, de yurish deylik juda kayf safoga berilganman olmayman unaqa ka xarakterimda ham yo'q u narsa lekin o'sha narsalarga ham qiziqib havos qilib ko'rganman um, bu narsa o'zimni manga to'g'ri kelmasligini toki tushungunimcha to'g'ri kelmasligini juda tez tushunganman shunaqa davrim bo'lgan shoqli davr o'sha davrni e, voz kechgan bo'largiz ho'p farzandlar ichida nechtasizlar va nechinchisisiz oilada uchtamiz uchinchiman akalaringiz bor opalarim bor opalaringiz bor hop ota onangizga birinchi qilgan yaxshiliginizdan ular judayam xursand bo'lgan va o'sha kuni siz sog'inib yashaysiz birinchi efirga chiqqanim bo'lsa kerak naar boshqacha qabul man o'zim kutmagan man normal qabul qilganman ular boshqacha qabul qilgandek xuddi bir bo'ldi mana bir kasbni egalladi degandek xursandchilik bo'lgan o'sha davr boshqacha bo'lgan o'zizga ham yoqimli bo'lgan albatta bugungi kunda nimagizdan xursand ular bugungi kunda manimcha shu nisbatan hayotda hamma narsani o'rniga qo'yishga harakat qilishimdan o'rniga qo'ydim deyolmayman harakatim borda shunga misol uchun oilaviy masalalarda yoki kasb masalasida ham kasbimga munosabatligini bilish munosabatimni bilishadi shuni ham aytishadi lekin kasbiga jiddiy qaraydi e, professionallikka intilishimni bilishadi hop man sizga siz bilan intervyuga tayyorlanish jarayonimda surishtirasiz baribir endi iloji yo'q emasligingizni bildim odamlarni fikrida emasligingizni bildim keyin yana bir kuzatuvimda aeroportda ko'rdim sizni sportchilarni qarshi olish masalasida to'g'risini ayting o'sha yerga borganda mani ko'nglimdan o'tdi hattoki davron fayziyev nimaga o'zbekiston milliy jamoasi jahon chempionatidan kutib olishni xohlamaganmikan shu yerda ko'ngimdan o'tmaganmikan deb siz boshqa sportchilarni kutib oladingiz manimcha shu yerda o'tdimi shu narsa ham o'tadi har gal o'tadi biza hozir endi ish yuzasidan terma jamoa bilan birgamanku ko'pincha qaytishni o'ylaymizda hamma o'ylaydi men ham o'ylayman shu jumladan qanaqadir shu yurtga kirib borganda shundoq sezasizda сразу sezasiz haligi tamojinadan o'tishingiz jarayonida ok. yo'q sizga nisbatan munosib yutqazib kelgan bo'lsangiz boshqacha qarashadida epla eplay olmading shuni ham deganday ko'chadagi odamlar ham bir bitta qarab qo'yadi e'tibor qilmaydi jurnalistlar chiqadi futbolchilarga tanqidiy um, bu katta o'zi yo'ldan charchab kelasiz va bu katta ruhiy bosim bo'ladi shu narsa va xohlaysizki havas <,ORC2> <fire ATP> qilasiz <trJenop> mana olimpiadadan kelishdi <social> qanaqa kutib olindi davlat darajasida kutib olindi paralimpiya fantastik natija ko'rsatdi kutib olindi chiroyli qilib futbolda mana shunday kutib olish qachon bo'ldi o'sha osiyo chempionatida yu yigirma uch osiyo chempionati xitoyda bo'lgani chempion bo'lishdi lekin yeah. uh, no, man u paytda ishlamasdim man u kutib olish jarayonlarida faqat chetdan kuzatuvchi sifatida tadbir qaysidir tadbirda boshlovchilik ham qilganman ну man u jamoa a'zosi bo'lmaganman va ishgar kirish jarayonimda federatsiyaga assotsiatsiyaga shu narsani lekin hayolimdan o'tkazganman man xayrli bo'lsin shu ishga kirganim va bir kun kelib juda katta g'alaba bilan o'zbekistonga kirib kelish nasib qilsin degan niyat bor ho'p savolim yakuniga yetish arafasida yakuniy savol sifatida aytmoqchiman ya'ni muxlislar savoliga o'tishdan avval boya yuqorida karantin masalasida gaplashdik davron fayziyev bu sohadan tashqari ham qo'ldan nimadir kelarkanmi o'ylab ko'rdimmi mabodo umumiy e, jurnalistika sohasidan tashqarimi mana karantin bo'ldi to'xtaldi biz keraksiz bo'lib qoldik hammamiz h m bu haqiqatda siz ham ko'chada yurmagandirsiz uyda o'tirgansizu o'shanda ertaga karantin tugasa bo'ldi mana shu sohalar tugatilindi boshqa soh manda tugamadida hayot manda ishim tugamadida siz uyda o'tirib ham ishladingizmi nafaqat uyda o'tirib bitta yo'nalishimda uyda o'tirib ishladim onlayn futbol assotsiatsiyasi onlayn ishladi har kuni zoom orqali ishladik ishimizni bajardik chunki futbol to'xtab qolmaydi anaqalarimizni yuritdik ijtimoiy tarmoq sayt roliklar tasvirga tushirdik futbolchilarni o'sha terma jamoa a'zolarini o'zini tasvirga tushirtirib uni montaj qilib mana shunaqa dasturlar tayyorladik plyus televideniyaga faoliyati televideniyadagi faoliyatim to'xtamadi uyimdan televideniyagacha piyoda bordim moshinalarga taqiq qo'yilgan paytda piyoda bordim piyoda borib jonli efirda studiyalarda futbollarni sharhlab ishladik boshqa sohada o'z ko'rmayiz boshqa sohaga o'ylab ko'rishga vaqtim bo'lmadi pandemiyada qaytaangi manda o'sha şey, telegram kanalimni yuritish ma'nosida aktivlik kuchaydi manga foyda tarafi shu bo'ldiki sal vaqtim ko'paygandan keyin man o'zi unaqa bosma ommaviy axborot vositalarida ishlamaganman baribir <laughs> jurnalist qalami o'tkir <laughs> deyishadiku qalam degani baribir <laughs> matn matn bilan ko'p ishlamaganim uchun man o'zimni kamchiligim sifatida bilardim birdaniga televideniyada ish boshlab телeviзионщик sifatida shakllanganim uchun lekin jurnalistikani bitirganman diplomli jurnalistman baribir <laughs> bosma yo'nalishda ham tajribamni oshirishim kerak degan narsa har doim hayolimda bo'lardi va ichimda o'sha boya aytdimku qo'limdan kelmaydigan narsaga qo'l urmayman ichimda xayolimda bo'lardiki yozaolaman yozsam yoza olayman va o'sha karantinni foyda tarafi shu bo'ldiki man telegram kanalimda maqolalar yozishni boshladim shu narsani yo'lga qo'yib oldim juda katta bir anaqalar yozmasam ham o'sha telegramni doirasiga kiradigan post bitta post anaqasiga kiradigan narsalar yozib mana shu tomonimni yurg'izib yurg'izibodim foyda tarafi shu bo'ldi tushunarli rahmat biz suratingizni joylashtirib savol yo'llang deganmiz va savol yo'llashgan man savollarni o'qiyman kameraga qarab savol yvchila javob berishingiz mumkin tayyor bo'lsangiz boshlaymiz ko'rsatuvimiz hamkori tashkent restorani bu nima deyayotganlarga bu oilaviy taomgoh eng mazali taomlar aynan siz uchun tashrif sizdan xizmat bashkent restoranida tayyormisiz hop avtobgraf yozilgan nikosida kelibdi jonli efirda milliy terma jamoasi uchrashuvini sharhlayotganingizda quvonchdan yoki alamdan ko'zlaringizga yosh kelganmi faoliyatingizdagi eng эмоциональный sharlarga sharhingizni eslay olasizmi javob uchun oldindan rahmat milliy terma jamoaga bog'liq bo'lsa quvonch ko'z yoshlari hali kelmadi uni o'zinglar bilasizlar qaysi vaziyatga olib qo'yganmiz ishqilib ko'raylik o'sha kunlarni lekin alamdan ko'z yosh chiqib ketgan holatlar bo'lgan masalan o'sha london olimpiadasi oldin mterma jamoamizni birlashgan arab amirlik, amirliklariga qarshi toshkentda o'yinimiz o'sha o'yinni yutsak chiqamiz olimpiadaga va birinchi taym ikkiyu nol yutib turganimizda ikkinchi taymda uchta gol o'tkazib uchu ikki yutqazganimizda shunaqa holatga tushganman va ikkinchisi mana yaqinda bo'ldi saudiya arabistonida man buni bu mag'lubiyatni chuqur qabul qilganimki komandani ichidaligim uchun o'sha bolalar bilan butun tayyorgarlik bosqichini birga o'tganim uchun ularni bilganim uchun ularni ahvolini ko'rganim uchun o'sha ham manga qattiq ta'sir <laughs> qildi ho'p davron davr ko'rsatuvini chiroyli olib borar edilar nega shu ko'rsatuvdan ketganlar iltimos savolimni bering javob uchun oldindan rahmat nazokat isroilova bunga sabab man yoshlar kanalida ishlab yurgan paytimda oldin xalqaro sport dasturlari hammasi yoshlar kanalida bo'lardi o'sha sizlar bilgan interfutbol ring qirollari dat dasturi jonli futbollar bokslar <coughs> keyinchalik milliy teleradio kompaniya sport telekanalini tashkil etdi sport telekanali ochilgandan keyin ko'p sport jurnalistlari sharhlovchilar sportga o'tib ketdi sportga o'tib ketganda ham man yoshlarda qoldim negaki yaxshi ko'rardim yoshlar kanalini o'sha davrda va o'sha davrdagi yoshlar kanali rahbariyati manga aytganki san qolgan biza gaplashamiz rais bilan televideniya raisi bilan va o'zimizda haftada ikkita futbol bilan o'zingni o'sha ring qirollari boks dasturingni saqlab qolamiz u sportga o'tmaydi o'sha sanga yetarlimi biza sani davrni boshlovchi sifatida korib ko'ryapmiz deb shunaqa deb aytishgan va qolishga qaror qilganman rostdan ham keyin o'sha davr boshlovchisi sifatidagi faoliyatim o'shanda keskin rivojlanishni boshlagan o'sha haftada eng ko'p deyarli efirga chiqadigan boshlovchilardan bittasi edim <coughs> keyin ustozim davlat aka turdaliyev amerikaga ishlagani ketgan edilar u davrda amerikadan qaytib kelganda qaytib kelganlaridan keyin kompaniyaga ishga kirganda va sport kanaliga ishga kirganlar yo birinchi yoshlar kanaliga kelganda keyin yoshlar kanalidan sport kanaliga o'tganda ana o'sha sport kanaliga o'tganlarida ularni rahbar qilib tayorlashgan direktor sifatida ish boshlaganlarida mani chaqirganlar nima nima qilyapsan nima de qilmoqchisan degan savollar berganda mana shu yoshlarda ishim boshlovchilik bu yo'nalish hammasini qilib turibman hop manga yordam kerak mana man direktor bo'lib ish boshladim yangi ko'rsatuvlar yangi loyihalar qilishimiz kerak man sani bilaman san mani bilasan hozir endi manga mana yordam beradigan payting keldi deganlar <laughs> man juda ko'nglim tortmagan bo'lsa ham lekin ustozimni gapini ikkita qilmaganman o'sha payt yoshlar kanalini direktori <laughs> xayrlulla aka nuriddinov edilar xayruli akaga kirib to'g'ri o'zi qayedan ketgan bo'lsam hech qayerda konflikt muammo bilan ketmaganman ochuvchasiga yetardim mana bunaqa taklif mana bunaqa vaziyat o'shanda ham xayrulla aka nuriddinovga kirganman xayrulla aka davlat akamni bilasiz ustozim ularni gapini ikkita qilolmayman olmayman shunaqa sportga o'tib ketmoqchiman deganimda aytganlarki hop man gaplashsamchi davlat aka bilan sportga o'tasan davrda qolasan ikkita kanalda ishlayverasan ruxsat olamiz mayli degan deganman mayli gaplashib ko'ring deganman keyin um, ular o'zaro gaplashishganmi yo'qmi keyin davlat aka chaqirganlar aytganlar mana shunaqa qilmoqchi ekansan deganlar desam bitta narsani bilgin deganlar san hozir jiddiy boshlovchi bo'lmoqchisan и bu yerda futbol bu yerda emotsiya jonli efir emotsiya umuman boshqacha uslub ikki xil obraz odamlar qabul qila olmay qoladi ikkalasini youni yo buni no, yo, no, tanlashing kerak deganlar o'shanda lekin like, ongli ravishda o'zim sportni tanlaganman chunki o'sha boya aytganimdek ijodiy erkinlik sabab shu sabab davrdan ketishga majbur bo'lgan ho'p man so'zingiz bo'lgim kelgani yo'q savolinizga <laughs> beriladigan javoblar qiziqmasligida emas juda judayam ko'p savollar borligi uchun qisqaroq javob berasiz iltimos qilaman nasiba marupova assalomu alaykum davron aka xayrullo hamidov haqida fikringizni bildiring dedilar birinchi navbatda aytib o'tishim kerak birinchilardan bo'lib manga o'sha televideniyada yordam qo'lini cho'zgan ustozlardan biri ikkalamiz davlat aekamiz shogirdimizleki shu bilan birgalikda man xayrli akadan ham ko'p narsa o'rganganman ularni ustoz deb bilaman ajoyib inson juda bilimli va ilmli juda o'ziga xos xarakter egasi lekin to'g'ri inson ko'p jihatda insoniy jihatdan mana bizani ko'p ko'ramanda baribir solishtirishadi unisi yaxshi bunisi bunaqa bunisi yaxshiroq bu şah, bu yaxshiroqbu bunaqa buunq solishtirish noo'g'ri man xayrli akani har doim ustun qo'yaman o'zimdan negaki man shaxs uh, sifatida ham bilamanda ularni odam sifatida shaxs sifatida mandan ustun turadi rahmat kecha shuni o'ylab turgandim choktv davron fayzliyev bilan intervyu qilsa kerak yo deb o'ylavdim dedilar savol mirzahakim to'xtamirzayev nimaga futbolni sharhlamay qo'ydilar iltimos shu savolni davron akaga bering debdilar berdim mirza hakim aka ular ham ustoz sharhlovchi hammamiz qadrlaymiz hurmat qilamiz ulardan ham o'rnik olamiz har doim ularni sharhlamay qo'yganlariga sabab man to'g'risi unaqa batafsil bilmayman telekanallar bilan munosabatlarini lekin munosabat bo'lgan sportda ham ishlaganlar ma'lum bir vaqt uzreportda qisqa muddat bir nechta uchrashuvga kelib shahlab ketganlar lekin davom ettirmaganlar negadir balki asosiy ish joylari sababdir chunki asosiy ish joylarida ham nima deydi jiddiyroq bir anaqani egallaganlar uh, sport o'zbekiston uh, xullas uh, uh, bir nechta uh, nashrda bosh muharrirlar uh, vazirlik sport uh, turizm va sport vazirligi qoshidagi bir nechta uh, gazetalarda bosh muharrirlar hozirgi faoliyatlari shundan iborat salimov jasur assalomu alaykum cho'tketav davron fayziyev qaysi klubga muxlislik qiladilar psj haqida qanday fikrdalar bu narsani uh, uzoq yillik faoliyatim davomida gapirmaganman bundan keyin ham gapirish niyatim yo'q bu mani o'zim uchun o'rnatgan shaxsiy kasb etikasi qaysi klubga muxlislik qilib o'zi to'g'risini aytaman ishim nuqtai nazaridan muxlisligim qolmagan mani muxlisligim oxirgi o'rinda kasbga nisbatan hurmatim oldida yaqiniga ham bormaydi shuning uchun bu savol javobsiz qoladi ho'p e, assalomu alaykum savolim davron akaga nega qalami o'tkir suxandonlarni tez tez sindirishadi sizda ham shunaqa vaziyat bo'lganmi oilaviy baxt sog'lik salomatlik tilayman nargiza to'rtta to'qqiz tilakglar uchun rahmat unaqa sindirib suxandon haqida gap ketsa boshlovchilar haqida gap ketsa unaqa sindirilgan boshlovchilarni man ko'rmaganman bitta narsa bor lekin bitta narsa bor o'ziga yarasha reytingga ega o'ziga yarasha nom qozongan mashhurlikka erishgan efirni darajasini oshishiga sababchi bo'lgan kanalni saviyasi oshishiga sababchi bo'lgan ijodkorlar o'ziga nisbatan ko'proq baribir e'tibor talab qiladi va bunga haqli ular reytingni belgilab berishadi shaxslar o'shanaqa holatda kanal tomonidan ularga sharoit qilib berilmasa e'tibor qilinmasa ular xohlagan narsalar amalga oshmasa u o'z o'zidan uh, tark etadi kanalnimi sohanimi o'zini hurmat qilgan ijodkor shu ma'noda balki chetdan qaraganda qaysidir boshlovchi yo'q bo'lib qolishi uni efirdan olib tashlanishi shunday tuyulishi mumkin man o'zim ham ko'p guvohiga aylanganman misol uchun ancha vaqt milliy teleradio kompaniyada hozir bilmayman ancha bo'ldi man ishlamayapman lekin ishlagan paytimda bir kitobcha bo'lardi gonorar kitobchasi u gonorar kitobchasi o'sha sovet davrida anaqasi tuzilgan lekin anchagacha mustaqillik davrida ham amal qilgan balki qayta nashr qilingan bo'lishi mumkin ichidagi qonun qoidasi o'zgarmaganda ya'ni efir vaqti asosiy asos qilib olinadi o'n minutli efir bir soatli efir o'sha asos qilib olinadi ijodkorni roli u yerda juda katta emasda deylik siz kanalni yuzisiz sizni deb ko'radi odamlar o'sha kanalni lekin hmm. o'n minutli dasturingizga bir soat prosta ish nomiga ishlab ketadigan bilan bir xil yo undan kam oylik olasiz mana shu narsaga ko'pchilik chiday çide, olmaydi va ketadi balki hozir vaziyat o'zgargan bo'lishi mumkin davron deb o'z ismlarini o'zgartirgan ekanlar nima ularni o'zlarini ismlari o'zlariga yoqmaydimi dedilar shunaqa bo'lganmi bu o'zi sir hop hech qayerda aytilmagan aytilmasa ham kerak lekin hech qayerda aytilmagan bir tomonini aytishim mumkin sizni dasuz ho'p rahmat ism boshqa bo'lgan boshqa bo'lganki bir insonga havas qilib qo'yilgan lekin u ism keyinchalik e, tahlil qilinganda e, dinimizga unchalik mos kelmagan va e, yetti yoshimda ismim o'zgartirilgan e, o'zim qo'yganman deb bir marta smaylik qo'yib yozganman lekin o'shani eslab is qolibdilar qoyil e, o'zim ham ishtirok etganman tanlashda yangi ism tanlashda nimagaki u ism ya'ni hozirgi ismim eski ismimga o'xshash jihatlari bor shu tomonni mana aytishim mumkin u ismni nimalar aytmaysiz yo'q u yaxshi ism endi qanaqa u odamga bag'ishlab qo'yilganku u odam zo'r odam bo'lgan professor odam bo'lgan aqlli olim odam bo'lgan shifokor xirurg juda nomi chiqqan o'zimizni yurtdoshimiz bo'lgan lekin u sovet paytida qo'yilgan ism e... ammo bu tomonlama yaxshi emas bugungi kunda u ism yo'q odamlar orasida umuman hech kimda yo'q o'sha şey. payt o'sha odamda bo'lgan lekin undan oldin mandan oldin mandan keyin man boshqalarda o'zbekistonda uchra dunyoda bor demak o'zbekcha ism emas inglizcha ism tushunarli rahmat tarjima kinolar debdilar shunaqa nikosdida degan assalomu alaykum cho'tkat a'zolari iltimos savolimni o'qinglar ho'p birinchi savol davron aka eng qiynalib sharhlagan sharhingiz qaysi esla olasizmi debdilar ikkinchisi sizningcha o'zbekistondagi eng zo'r sharhlovchi oh, birinchiligi aytib bo'ldim <imle> boya ho'p ikkinchisiga <imle> ikkinchisiga <imle> eng zo'r sharhlovchi endi di o'zimni <imle> hamkasblarimni <imle> bir qanaqadir reytingini tuzish man tomondan noto'g'ri bo'lar shuning uchun o'zim <imle> uchun umuman o'zbekistonda emasda umuman o'zim <imle> uchun bitta nomni aytaman man yoshligimdan <imle> eshitib mazza qilgan rossiyalik hozirda o'lib ketgan vladimir moskvachenko degan sharhlovchi bo'lgan o'sha o'shani sharhini topib haligacha eshitib bir mazza qilaman qaysidir ma'noda idealiz o'sha shahlovchi sifatida ho'p sultonov savol beradilar davron fayziyev agar tanlash imkoniyati bo'lganda faqat bittasini tanlash kerak bo'lsa futbol yoki ufc qaysi birini tanlar edingiz ko'proq qiziqasiz deb so'roq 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 berilar ikkalasi ham o'zim ijod qiladigan yani yo'nalishda bu farzand tanlashda gap yep. o'zim ijodim qaysi biri ustun deyolmaymanda lekin manga shunaqa ma'noda berilsa bu savol misol uchun qaysi <coughs> birini sharhlab ko'proq mazza qilasiz degan ma'nosida berilsa balki ufc negaki bundagi emotsiyalar kutilmaganlik effekti va efirni boyitish instrumentlari ko'proq manga как sharhlovchi sifatida man ko'proq elementlar ishlata olayman erkinligim ko'proq u yerda futbolda bosim juda kuchli futbol futbolga qiziqqan odam borki o'zini mutaxassis deb biladi bu normal holat tushunamiz va har bitta mutaxassisning ko'ngliga yo'l topish sal qiyinroq ufcda bu narsa sal yengilroqda tushunarli keyingi savolga o'tsam bo'ladi sherali rahmonov assalomu alaykum dovrin aka judayam saviyali sport boshlovchisi meni savolim islomda harom etilgan sport turlarini sharhlashdan qo'rqmaydilarmi masalan mma bilan shug'ullanish halol lekin musobaqalarda qatnashish bo'lmas ekan fikringizni so'ramoqchilar sherali rakimov endi buni diniy ulamolardan oldin so'rashimiz kerak misol uchun mma bilan shug'ullanish harom emas bo'lsa unda nimasi harom ularni o'zaro musobaqalashishimi ular <laughs> o'zaro musobaqalashishi manga unchalik aloqasi yo'q <laughs> bundoy o'ylab qaraydigan bo'lsak man u jarayonni <laughs> sharhlayman u murakkab masala hozircha man bunda muammo ko'rmayapman chunki mana shunaqa taklifli bo'lib qoladi bu haqiqatdan ham to'g'ri kelmaydi deylik haligi ko'p bo'ladi manga taklif bukmekerlik kompaniyalarni reklama qiling yoki <laughs> o'sha falonchi pistonchi bukmekerlar uchun taxminingizni bildiring degan takliflar bo'ladi bu moddiy jihatdan manga juda ham qulay hozir shu ishni boshlasam man ancha daromadim bir necha karra oshib ketadi lekin man uni qilmayman yaqqol bilamanda uni noto'g'riligini buni yaqqol deb o'ylamayman hop diyor kaltanov degan nikosida assalomu alaykum savolim davron fayziyevga sport tv direktori va rahbari zohid aka karimov bir joyda intervyu berganlarida aytgan edilar bizning ikkita o'zbek kanalimiz translyatsiyani talashib translyatsiyani narxini ko'tarib yuborishmoqda va sport va ka, sport tv kanali uz reportga taklif bilan chiqqan bir birgalikda translyatsiyani sotib olib o'rtada ishlashni lekin uzreport tv javob bermagan shu haqida gaplar qanchalik haqiqat rostdan ham ikkita o'zbek kanallari translyatsiyani talashib kim o'zarga o'ynashyaptimi oldindan rahmat debdilar yaxshi savol aktual uh, bugungi kunda uh, bu talashish emas raqobat uh, maydonda raqobatchi kanallar ko'payishi bu yaxshi bu sifatga ijobiy ta'sir qiladi tan olib aytish kerak uz uh, report paydo bo'lgandan keyin translatsiyalar ko'paydi translyatsiyalar uz reportda paydo bo'lgandan keyin sport tv translyatsiyalariga qiziqib boshqa chempionatlar translyatsiyalarini xarid qildi natijada translyatsiyalar soni oshdi odamlar xohlagan futbolni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldi bu yaxshi ta'sir qildi ana endi ularni talashib turib narxlar oshib ketishi bu albatta minus lekin uh, bozor rivojlangan sari uning qonun qoidalari ham o'zgarib boradi <laughs> va buni ham tabiiy qabul qilish kerak sport <laughs> tv chempionlar <laughs> ligasini olib qo'ydi va endi sizlar <laughs> sharls degan ma'noda ham savollarni ko'p eshitamiz bizaga ham bu narsa albatta unchalik yoqimli emas sharlay olmasligimiz lekin kimdir bo'lsa ham berayotgani baribir yaxshi sportmi uzreportmi bizga yaxshisi uz report edi biz o'sha yerda ishlaymiz lekin odamlar uchun yaxshisi har qaysi kanal sotib olgan talashadimi nima qiladi kimdir olishi kerak uni uzreportga o'z vaqtida o'tganimda sport kanalida umuman translyatsiya qolmagan edi ya'ni man sharhlovchi sifatida hech qanaqa materialim yo'q edi ishlashga sharlashga narsa sharlardim e, boshqa sport turlari o'zim unchalik qiziqmaydigan sport turlarim va e, uz report yevropani oldi keyin angliyani oldi ispaniyani italiyani oldi va uh, man o'sha şey, telekanalda aktiv faoliyat yuritishni boshladim futbol tv ochildi yangidan bosh ya'ni birinchi kunidan boshlab mana ishlab kelyapmiz uh, sohada yaqqol o'sish ketdi bu faqat foydaga xizmat qildi narxlarni oshib ketishi bittagina minus sifatida qaraladigan bo'lsa uni balki bular aytgan taklif ikkita kanal kelishgan holda agar kelisha olishsa hozir kelisha olishmayapti chunki juda keskin raqobat bor ular o'rtasida agar shuni kelishgan holda ishlashsa bir kun kelib manimcha bu muammo ham bartaraf bo'ladi hop nodirdan savol kelyapti kibr yo'q manmanlik yo'q piar yo'q betarbiyalik yo'q shu yulduzlikni ko'tarib yurish uchun kuchni qayerdan olyaptilar bu savol endi iltimos ota onalarga bir muxlis nomidan rahmat aytib qo'ysalar bu inson sport kanalida ketganlaridan ketkazilganlaridan b qo'shdi keyin juda xafa bo'lgandim dedilar ota onangizga katta rahmat tarbiya qilganingiz uchun va kuch qayerdan olasiz yuluzabu narsani aniqlashtirib ketish kerak mani sportdan hech kim ketkazmagan ketqazmagan man o'qimadim mana ketganlaridan keyin ketkazilgandan endi balki shunaqa deb eshitgandirlar qayerdadir shunaqa ma'lumot o'qigandirlar shuni inkor qilib qo'ymoqchiman sport kanalidan mana hech kim ketqazmagan aksincha qol qolgin deyish harakatida bo'lishgan lekin o'sha tushuntirganimdek u yerda hech qanaqa material qolmagan edi o'sha shunaqa davr bo'lgan endi bir tomondan to'g'ri aytyaptilar manda uh, piarga haligi trenddagi narsalarga -e qiziqish yo'q man bu sohada ishlashimdan maqsad tanilish bir e'tiborga tushish yoki o'zimni imkon qadar ko'proq qayerdadir ko'rsatish emas man bundan aksincha o'sha boshlovchilikdan o'z xohishim bilan voz kechganman tadbirlarga chiqishdan hammasidan o'z xohishim bilan voz kechganmanki maqsadim u emas maqsadim shu sport shahlovchiligi va jurnalistika sohasida yaxshi mutaxassis bo'lish shu maqsadim sari intilaman balki bunga ko'p kuch kerak emasdir biroz harakat kerakdir javohir yo'ldoshov davron aka assalomu alaykum sizni asl ma'nodagi namunali insonsiz sizga savolim qachondir kim bilandir urushganmisiz jahlni qanday qilib jilovlay olasiz bu juda katta gap oldin ko'p bo'lardi lekin baribir ommaviy kasb egasi bo'lgandan keyin u narsalarni kamaytirish harakati bo'lgan chunki kimdir noto'g'ri tushunishi mumkin noto'g'ri o'rnak olishi mumkin hozirgi kunga kelib maksimal darajada yo'qqa chiqarilgan endi albatta oldin bo'lgan jamikbek deb yozilgan ekan assalomu alaykum tv gap yo'q ishlingirga omad debdilar rahmat davron aka nega youtubedagi kanalingizga ufcdagi sharhlagan sharhlaringizni sharhlagan sharhlovlaringizni qo'yib bormayapsiz ma'lumot bersalar yoki youtubeda kanallari bo'lsa aytsalar va qaysi jamoani muxlislik jamoa jamoana bo'lib qoldi jamoaga bo'lsa kerak muxlislik qiladilar oldindan rahmat ishlariga omad sizni hurmat qilaman boshlovchi debdilar rahmat youtube kanalimni ochgan edim bir payt u yerga ba'zi sharhlagan reportajlarimni qo'yganman lekin mani youtube ogohlantirgan bu mualliflik huquqini buzyapsan ba'zida tarjimalar ham qilib turaman intervyularni har xil taniqli shaxslarni intervyusini unga ham ogohlantirish kelgan mumkin emas videosidan foydalanish mumkin emas o'shandan keyin sal ishda işte, ishtiyoqim pasaygan lekin hozir o'shani chetlab o'tgan holda ya'ni mualliflik huquqini buzmagan holda o'zim chiqib turib o'zimni shaxsiy fikr mulohazalarimni bildirish niyatim bor yaqin vaqt ichida lekin kanalim aktiv emasligiga sabab mualliflik huquqlari ho'p savolim ronaldo yoki messi qaysi birini tanlaydilar iqrorjon sultonov qaysi uh, jamoaga muxlislik qilishim ronaldo yoki messi barselona yoki real degan savollarga javob yo'q xayrli hamidov bilan eng qiziqarli yuz bergan voqea haqida aytib bersinlar <laughs> edilar <laughs> har kunimiz qiziqarli voqea alohida alohida eslashim qiyin lekin eslasam aytaman ho'p farrux savol beradilar eldor shomurodov keyingi mavsumda ham romada qolishlar qoladi deb o'ylaysizmi o'ylaysizmiyo yo yo real yo barsaga o'tadi romada qolmasa kerak assalomu alaykum sport tvchmp ligasi chempionlar ligasida o'yna o'yinlar uchun davron fayziyev va xayrullo hamidovni chaqirishsa boradimi agar ikkita kanal o'zaro kelishgan holda bu amaliyotni yo'lga qo'ysa unda bizda muammo yo'q biz sharhlovchimiz o'yinimizni sharhlaymiz lekin ikkita raqobatchi kanal bu masalada kelisha olishmayapti deylik biz, bizda ishlaydigan sharhlovchi u yoqda sharhlash kerak emas degan talab qo'yilgan endi bir tomondan u bu, to'g'ri bo'lsa ham kerak lekin e, agar bu masalada sal erkinlik berilsa ham yomon bo'lmasdi abbos usmonov savol beradilar assalomu alaykum cho'tki tv savolim davron fayziyevga siz o'zingizni futbol maydonida qaysi pozitsiyada ko'rasiz shu ko'proq pas beradigan pozitsiya playmaker sifatida ko'rsam kerak davron aka omad cho'tki tvga ham omad akmal mirzo bilan zo'r intervyu bo'pti. omad tilayman tanqidni to'g'ri qabul qildingiz yana bir bor omad rahmat sizlarga ham yaxshi intervyu bo'ldi siz ham ko'rdizmi Men ko'rib turaman keyingi savol abdulaziz karimov assalomu alaykum davron aka savolim ota onangizni qanday xursand qilishni xohlaysiz va farzandlaringizdan kelajakda qanday xursandchilik kutasiz debdilar xursand qilishni xohlayman ularga ko'proq rahmat olib kelib xursand qilishni xohlayman ko'proq ularni haqqiga duo qilib xursand qilishni xohlayman ularni hajga olib borib xuddi shu narsani o'zimni farzandlarimdan kutaman zo'r yana bir bor eslatib o'tamiz suhbatdoshimiz futbol sharhlovchisi jurnalist davron fayziyev biz olayotgan manzil bu chotki tv yakka yakka loyihasi va bu bino bashkent restorani hammanglarni tahrifiglarni kutib qolamiz yaxshi restoran ho'p davron siz bilan birga gaplashib suhbatga intervyu kelishganimizdan keyin mana shu kunga qadar kunlar o'tdi kelgunigizga qadar manga agar mana shu boshlovchi shu kanalda bir savol bersa edi deb qaysidir de, savol xayolinizdan o'tkazgansiz va man u savolni bermadim bormi shunaqa savol bitta masala borda buni hech qayerda gapirmaganman chunki gapirishim qanchalik to'g'ri yoki noto'g'riligini o'zim bilmaganman lekin shu yerga kelayotganda bir hayolimdan o'tdi balki agar shu mavzu ochilsa gapirib gapiribuborarman bunga nima turtki bo'ldi yaqinda o'sha şey, do'stimiz alisher uzoqov chiqish qildiyu internetda shu mm. ma'murjon uzoqov nomi olib qo'yilgan park mm. mm. haqida xizmatlarini sanab o'tib nima qildi o'shanda keyin u ham turtki bo'ldiki yo' men ham baribir gapirishim kerak ekan chunki biza gapirmasak bu mavzu ko'tarilmaydi deb endi <coughs> ozgina vaqt berasizmi unga bemalol bemalol mani dodamlar buvamlar buva e, deymiz vohid yo'ldoshev bo'lganda otlari shunaqa bo'lgan yani, ko'pchilik tanimaydi endi yani, vohid yo'ldoshev hozir hech kim tanimasligi mumkin lekin lekin oltmishinchi yillarda elliginchi oltmishinchi yillarda butun dunyoda bo'lgani singari o'zbekistonda yani, bitta soha keskin rivojlanishni boshlagan o'zi umuman odamzod hayotiga shu soha kirib kelib keskin o'sishni boshlagan bu ruscha aytganda svaz sohasi ya'ni aloqa va kommunikatsiyalar sohasi unda hali televideniya telefoniya umuman aloqa vositalariga bog'liq bo'lgan soha umuman yo'q bo'lgan o'shanda o'zbekistonda uh, birinchi shu sohaga nima deydi poydevor qo'ygan mutaxassislardan bittasi uh, o'sha o'zbekistonning birinchi aloqa vaziri vohit yo'ldoshev bo'lgan ular ancha yil faoliyat olib borganlar va noldan turib shu sohada katta natijalar qayd etganlarda misol uchun ateist stansiyalar telefoniya yo'lga qo'yilishi keyin teleminora loyihasi loyihasi tashkil etilib moskva endi u payt moskvadan ruxsat olinadi shunaqa katta proyekt katta strategik obyekt qurilishi uchun moskvadan borib ruxsat olish unga mablag' ajratish unga endi risk bo'lganda katta unaqa inshootni qurish ko'p joyda bo'lmagan o'sha loyiha tashkilotchiligi uni toki ruxsatidan boshlab qurib bitkaiguncha bo'lgan jarayon uni nazorat qilish aloqa instituti hozirgi aloqa va kommunikatsiyalar universitetining tamal tosh qo'yilishi bular hammasi ularga bog'liq shu sohaga turtki berganlar shu sohani o'zbekistonda kirib kelishi va rivojlanishida eng asosiy rollardan birini o'ynaganlar oyna endi man кak ko'zimda bir buvamni maqtagandek bo'lib qolmasligim kerak chunki man ularni eslolmayman man yo'q edim man shunchaki o'sha informatsiya yig'gan paytimda shu ma'lumotlarni olganman lekin afsuski o'sha <coughs> svяzь institutida ham Uh, teleminorada ham hech uh, qaysi bir ate suv ko'cha hech qayerda nomlari qolmagan endi balki bunda biz mana farzandlar anaqasi ham aybi ham bordir bilmadim lekin manimcha o'sha sohani davomchilari qanaqadir bunga e'tibor qaratishi kerak edi man orzu qilaman niyat qilaman shu ularni nomi qanaqadir bir tarixga muhrlansa o'zlari o'sha s oltida yashaganlar toshkentda shu kichik bir ko'chagami endi mayli institut juda global bo'lib ketari asoschi bo'lsalarhamde teleminoraga tabiiyki nom berilmaydi strategik obyekt lekin bir ko'chami bir qayerdadir nomlari muhrlanib qolishini juda yam xohlayman o'ylaymanki agar o'rganib chiqilsa mutaxassislar o'rganib chiqilsa endi bu soha hozirgi kunda muhimligini o'zimiz ko'rib turibmiz mana bosh vazirimiz abdulla nigmatovich aripov ham shu sohadanlar balki ularga bu murojaatim yetib borar yani ko'rishlari ham mumkin balki kimdir aytishi mumkin agar shu inson eslab o'tilsa qayerdadir nomlari bir nomlari qo'yilsami qanaqadir tadbir tashkil etilsa mana man nimaiki harakat bo'lsa tashkiliy ishlarida man o'zim turib berishga tayyorman shu narsa ichimda olib yurardim mana birinchi marta aytdim rahmat sizni qalbingizni og'ritgan savol man bergan savollar ichida unaqa savol bo'lmadi hop eng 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 so'zimchasi qo'shilgan holatda sizga yoqqan savol shu so, bermay qolgan savolingiz va shuni gapirishga imkon berganingiz <laughs> ho'p muxlislar tomonidan kelgan savol telekanallar o'rtasidagi raqobat haqida tushuntirib o'tish kerak ho'p davron bugun siz ijtimoiy tarmoqlar to'g'risida begona emassiz kuzatuvchi odamsiz bugun ijtimoiy tarmoqlarda televideniyalardagi bo'layotgan tvlardagi bo'layotgan faoliyatda cho' yaxshi va yomon taraflari qanaqa farqi bor ekan bu man uchun aktual mavzu man televideniyadan chiqqan odam sifatida televideniyaning taqdirini bir taqdiriga befarq bo'lolmayman uning rivojlanishi uni bugungi kundagi holati man doimiy kuzatib boraman yutuqlaridan xursand bo'laman lekin kamchiliklariga juda yam xafa bo'laman chunki mani shu kasb egasi sifatida shakllanishimga televideniya sababchi man o'zim uchun juda bir qadrdon joy deb bilamanda xususan milliy teleradio kompaniyani ham hozir xususiy kanalda ishlab ishlab turibman lekin uh, sinchkovlik bilan kuzataman agar chotки tv faoliyatiga solishtiradigan bo'lsak man hatto bu ma haqda bundan uh, ikki oy oldinmi uh, anaqa yozganman endi twitter ochgan edim twitt yozganman o'sha uh, televideniyada uh, avtorskiy aynan mualliflik dasturlari yo'qolib borayotgani uh, aynan muallif sifatida katta nom bo'lib shakllanayotgan ijodkorlar kamayib ketgani televideniya asosan yengil shoulardan iborat bo'layotgani o'sha avtorskiy dasturlar deymiz avtorskiy dastur hozirgi kunda uchratmaydiz deyarli yaxshi yaxshi intervyularni esa biz youtubeda xususan mana cho'tki tvga o'xshash resurslarda ko'ryapmiz degan yani, twitt ham yozganman ya'ni bu masa bu savolingizga ancha oldin javob berib bo'lganman ya'ni shu bo'shliqni youtube to'ldiryapti youtube nafaqat bo'shliqni to'ldiradi ertangi kun youtubeniki baribir ertangi kunda youtube televideniyani sekin sekin pozitsiyalarini bo'shashtiradi televideniya bunga er tayyor emas hozirgi kunda ularga uh, plyus tomoni ularda vaqt bor youtube hali tayyor emas televideniyaga raqobat qilishga biroq avtorskiy dasturlar ma etmim, man aytmayman o'sha yengil yelpi videolar har xil shov shuvni ketidan aynan mana xususan sizni janriz bu intervyu odamni shaxsiyatini ochish shunaqa dasturlar bo'yicha aynan boshidagi gapingizdan kelib chiqib kesmasdan boricha uh, juda jonli efirda bo'lmasa ham lekin jonli rejimda ko'rsatadigan dasturlarga ehtiyojni qondiryapsizlar bu, bu manimcha sizlar uchun ham tomoshabinar uchun ham katta plyus uh, yana bir bor ta'kidlab o'tamiz biz suhbat olayotgan manzilimiz bashket restoran suhbatdoshimiz davron fayziyev homiylarimiz mashhura o'quv markazi o'ttiz xildan ortiq yo'nalishda ta'lim berishadi va albatta alli diabet bu sahr kasalliklari uchun yordamchi vosita sifatida dori vosita sifatida foydalanishinglar mumkin shahar aptekalarida ellik ellik besh ming so'm turadi bu sizga rahmat bugungi suhbat uchun vaqt uchun yana ba, bo, Rahmet, ki, ki, bir bor kattakon rahmat kecha ijtimoiy tarmoqda bir narsani o'qib qoldim har bir inson bir biriga tilashli kerak bo'lgan alloh rozi bo'lsin bu ikki dunyoni qanday saodati bo'lsa sizga nasib qilsin degan ma'no bildirar ekan sizga shunaqa tilak bildiraman va albatta sizdan kanalimiz muxlislari o'zigizni muxlislaringizga tilaklar <laughs> katta rahmat men ham shu ikki dunyo saodatini tilayman sizlarga rahmat taklif uchun sizlarni kanalinglarni kuzatuvchi sifatida doimo tomoshabin sifatida doimo kuzatishda davom etaman tomoshabinlarga esa mustahkam sog'lik salomatlik tilayman har doim o'zlari egallagan kasbda o'zlarini baxtiyor his qilsinlar bizga o'xshab davron siz bilan bo'lgan suhbatimiz efirga qo'yilgandan keyin kommentariy yozsa kuzatasizmi harakat qilaman albatta ular ochil oldilarmi yo'qmi yoki Yok boshlovchi ocha oldimi yo'qmi ularni qay darajada fikringlarni qoldirasizlar ismim abduoz kanal nomi chutky tv loyihamiz yakkama yakka kelasi safar yana mehmon bilan sizlar bilan suhbatlashish nasib qilsi sog' bo'linglar salomat bo'linglar rahmat